assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar fikrat tahlil dasturining navbatdagi soni efirda studiyada doimiy ekspertlarimiz fikrat tahlilchilari tarixchi ixtiyor isonov siyosatshunos hamid sodov assalomu alaykumm xush kelibsizlar demak kecha bir katta mavzuni boshlab qo'ygan edik o'zi katta mavzuning bir kichik qismi aslida sssrning tugatilishi chunki ssr kabi katta davlatga o'zi katta katta vaqtlarni ajratib ko'rsatuv qilish kerak odamlar tushunib yetsin mana bugun biz birgalikda bir konferensiyada ishtirok etib keldik endi u konferensiyani qanday o'tganligi undagi masalalar emas o'zi umuman mana shu konferensiya ham o'sha vaqtda qatag'on qilingan jadid bobolarimiz haqida edi ya'ni sssr haqida qancha ko'p bilinsa balki mana bugungi kunda uning nostalgiyasi shuncha deylik kamayar endi yani yo'q bo'lib ketishi qiyin bo'lsa kerakku lekin shuncha kamayishiga erishamiz demak sssrning tugatilishi ikkinchi qism biz o'tgan safargi ko'rsatuvimizda hurmatli muxlislar ushbu davlatning tugatilishi yo umuman o'i hayot faoliyatining iqtisodiy tomonlari haqida ham ya'ni tarixiy va iqtisodiy tomonlari haqida biz suhbat qildik bugun esa siyosiy va tarixiy ya'ni bugun studiyada siyosatshunos hamid sodiq demak ular bilan biz mana shunday katta davlat qanday qilib o'zini saqlay olmadi mana shu haqida savollarimiz bor hamid sodiqga demak ixtiyor aka bilan esa mana biz bugun yetib kelgan joyimiz sssr tanazzulida zulm imperiyasi tanaszulidashuhlat okay, shunaqa narsalarni aytib berdilar endi shu qo'rqinchlida ha haqiqatda zulm imperiyaside bu xronologiya ya'ni intihoni ibtidosi haqida suhbat qilamiz shunday desam to'g'ri bo'ladimi mana qanday boshlandi va ya'ni ibtidodan intihogacha tugashning sssrning emas aynan sssrning tugatilishining boyagi yilma yil yoki kerak bo'lsa oy moy deydimi qanday ishlar bo'ldiki mana shunday katta dunyodagi eng katta davlat parcha parcha bo'lib ketdi ixtiyor aka assalomu alaykum <laughs> <laughs> albatta ko'pchilik <laughs> <bu> mana <amca>. shu sovet ittifoqini parchalanib ketishini mixail sergeyevich gorbachevdan ko'rishadi men e, ko'p buni ko'p bora ta'kidlaganman <laughs> <Ben>, agar sovet ittifoqi o'sha birgina mixail sergeyevich gorbachevga bog'liq bo'lgan imperiya bo'lsa saltanat bo'lsa o'sha er xotin yo'q qilib yubordi hmm. bu saltanatni deyishadiyu e, bunaqa imperiya bo'lmasa nima deydi haligi ruschasiga grosh senada такому imperiya bunaqa imperiyaga demak ki... u bir chaqaga qimmat ekan agar ikkita odamga bog'liq bo'lsa u saltanat qanaqasi hmm. ikkita odam bitta butun bir imperiyani parchalab tashlashi mumkin demak bu yerda gap boshqa yerda kecha ko'rib ki, o'tdikku iqtisodiy nimalarini boshqa sabablarini albatta sabablar ko'p edi ssrni gorbachev keladimi boshqasi keladimi sssrni saqlab qololmasdi baribir chunki yetib kelgandi o'zi o'sha nimasiga endi to'g'ri ba'zi bir o'sha tarixchilar boshqa osha mutaxassislar iqtisodchilar aytadi sssrni ham saqlab qolish mumkin edi de degan gaplar bor albatta endi buni ham ko'rib o'tishimiz kerak o'zi e, gorbachev qayerdan kelib qoldi o'zi umuman sovet ittifoqi rahbarligiga hayratxo'ja siz ha, sizlar eslolmasalaring kerak biz endi kichkina bola edik o'sha yetti sakkiz to'qqiz yashar o'sha davrda televizor orqali endi ko'rardikda baribir yosh bo'lsak ham esimizda ayniqsa o'sha brejnev vafotidan keyin o'sha biz charchab ketdik haligilarni dafn qilaverib xalq charchab ketdi har yili bittasi o'ladida bir qarasang bitta unisi o'ladi bir qarasang oh brejnev brejnev olbuyoqda rashidov bo'ldi Andropo. Ha, biz endi kichkina bolalarimiz o'sha payt esimda multfilm tomosha qilishni yaxshi ko'ramiz kichkina bolalar uni o'rniga dey Haftada bir marta qo'yadi jonivar <laughs> <can> multfilm <laughs> sovet ittifoqi Yo'q, haligi bir haftada bir marta uni kutib o'tiramiz bolalar qachon Ka qarasak boshlar. obba yana bittasi o'n ketdi yo'q multfilm Hali baletni qo'yib qo'yadi Garantokratik. lebeдин o <laughs> birdan qarasak e, yoshgina keldi hamma garbachev bir yosh yigit yoshroq odam kelibdi a xudoga shukur endi bunisi endi endi o'lmasa kerak tinch edi aka yo'q endi multfilm ko'ramiz endi multfilm ko'ramiz degan hali garbachev qanday kelib qoldi nima garbachevdan boshqa o'sha nomzodlar yo'qmidi albatta bor edi judayam qudratli arboblar bor edi masalan ko'pchilik e, juda ko'p odamlar mutaxassis o'sha paytda de, nima deydi mutaxassislar o'sha siyosatchilar gorbachevni o'sha davlat tepasiga kelishini mutlaqo yetti uxlab tushiga ham ko'rn kirmagan bu odam politbyurodagi ya'ni siyosiy byurodagi eng bir ko'zga ko'rinmas odamdi eng yosh buni umuman shans imkoni bor deb hech kim o'ylamagan bu odamn haqiqatdan ungacha bo'lgan matbuotni kuzatsangiz ham gorbachev umuman uchramaydi gorbachev uchramaydi E, u yerda masalan androv vafotidan keyin to'g'ri buni andropov qo'llab quvvatladi stavropollik baribir земляче mana sovet ittifoqida go'yoki nima bo'lmagan deb gapirishadi mahalliychilik mahalliy juda ham bo'lganda brejnev ham o'sha butun o'zini o'sha ukrainaliklarni olib kelib oldi o'sha depi androv ham mana o'sha o'zini stavroklari stavropolliklarni to'plab oldi albatta boradi edi mahalliychilik ham boradi boshqasi ham boradi Garbashovdan tashqari albatta qudratli o'sha partiyaning qudratli liderlari bor bu edi bular masalan ukraina kommunistik partiya ya'ni ukrainaning uh, rahbari o'sha ukraina SSR ning rahbari sherbitskiy hmm. e, yoki e, leningrad obkomi ya'ni leningrad oblast o'sha qo'mitasi birinchi kotibi romanov e, yoki moskva nimasi shahar o'sha sovetining o'sha birinchi kotibi grishin hmm. ko'p edi bular A, undan tashqari gramikachi ramika yoki boshqalar va e, gorbachev deyarli ko'zga ko'rinmas umuman bir imkoni yo'q hisoblangan umuan o'sha paytda xo'sh gorbachev o'zi kim o' zi bu odam qayerdan paydo bo'lib qolgan mixanil sergeyevich gorbachev bir ming to'qqiz yuz o'ttiz birinchi yil ikkinchi martida e, hozirgi stavropol o'lkasi stavropol o'sha nimasi krayi şi, u paytda shimoliy kavkaz o'lkasi deb atalgan o'ttizinchi hmm. yillar stalin davrida privolnay krasnogvardeysk rayonida oddiy dehqon oilasida tug'ilgan endi u paytda shunaqai hamma dehqon ishchi oilasida otasi sergey andreyevich mashinist mexanizator bo'lgan ya'ni ishchi haqiqiy ishchi ya'ni dehqon onasi mariya panteleyevna gobkala kolxoz bu, bu ayol ham kolxoz ishchisi bo'lgan gorbachev deyarli nima deydi o'sha paytda yoshligidan qarang <kareyim>, o'sha so, otasi bilan birga traktorchilik qilgan bu baribir sovet liderlarini bir tarafiga qoyil qolaman mehnatni mehnatda katta bo'lgan odamlarda endi u paytda baribir har qanday odam mehnat tagida bo'ladi <kareyim> <kareyim> yoki boshqa iloji ham yo'q boshqa iloji ham yo'q edi garbachev o'sha so, o'n o'n ikki yoshidan so, otasi bilan birga o'sha so, mexanizatorlik qilgan ishchi haqiqiy bir ming to'qqiz yuz ellik beshinchi yilda moskva davlat universitetining yuridik fakultetini tamomlaydi bir ming to'qqiz yuz oltmish yettinchi yilda gorbachev stavropol davlat agrar universitetini sirtdan o'qiydi ikkita oliy ma'lumotli u kamdan kam qarang birinchi yuridik fakultet o'zi ko'pincha teskari bo'ladi shu ha undan keyin qishloq xo'jaligiga o'tyapti chunki baribir agrarku stavropol agrar viloyatku u yerda baribir esingizda bo'lsa sovet davrida ham mana agrar viloyatlarga shunaqangi qishloq xo'jalik xalq xo'jaligi mana narxo selxozni bitirgan odamlar ko'proq yuqori lavozimlarga tayinlanardi demak aqlli odam bo'lgan albatta qarang albatta bu odam aqlli bo'lgan juda judayam strim nima deydi hamma sovet rahbarlari kabi bu ham haqiqatdan ambitsiyali ambitsiyali o'sha ko'zlari yonib turadigan mehnatkash haqiqiy intiluvchan odam progressiv odam bir ming to'qqiz yuz ell ellik ikkinchi yildan partiya ishlarida qatnashib boshlagan bu ham o'sha vlksm ya'ni komsomoldan chiqqan odam bu ham o'sha dastlabki ay boy aytuvdikku anavi xrushchev uh, haqidagi maxsus ko'rsatuvimizda bu ham o'sha hali e, nimani opponentlari bor ediyu brejnevni muxoliflari семиaный boya komsomolistlar bu ham o'sha gruppadan edi aslida o'sha komsomolchilardan yosh yosh komsomolchilar ya'ni xrushov olib chiqmoqchi bo'lgan o'sha xruhov ko'tarmoqchi bo'lgan o'sha komsomollardan sekin sekin mana ko'tariladi dastlab o'sha stavropol o'lkasi komsomolini e, birinchi stavropol shahrini komsomol qo'mitasi kotibi undan keyin stavropol viloyati komsomol kotibi sekin sekin o'sha part nomenklaturasiga kirdi dastlab stavropol shahri hokimi deymizku hozir hmm. garkom birinchi kotibi yana biroz ko'tariladi da stavropol o'lkasini ikkinchi kotibiga aylandi biroz o'tib va nihoyat stavropol o'lkasini birinchi kotibiga aylandi hokim e, bu yerda e, g'ayratxo'ja hamidjon unig ustunligi bu yerda stavropol qanaqa joy geografik jihatdan kurortku hmm. kurort joyku bu yer hamma joy o'sha yerdaku kurortlar qora dengiz bo'yi barcha ha gagra hammasi o'sha yerdaku o'sha yerga yaqinku hammasi nima bo'ldi bu o'sha o'lka rahbari bo'lgandan keyin to'g'ridan to'g'ri bu yerga keladigan katta yirik rahbarlarni kutib olishni boshlaydi mana gap qayerda bu xizmat qilishni ham bilardi bu, bu yoqimtoy edi yoqimtoy odam edi o'sha raisa maksimovna ham bekorga bu yigitni o'sha universitetda tanishib bekorga turmushga chiqib olmaydi bunga bu yigitine, oşa, raisa maksimovna juda aqlli bir progressiv ayol bo'lganda darrov tushungan bu odamni katta bo'lishini kelajagi porloq bo'lishini undan tashqari raisa maksimovnani e, bilasizku qanaqa ambitsiyali ayol qanaqangi oh, hey. haligi rejaligi nima deydi kelajakni o'ylaydigan ayol albatta o'sha e, raisa maksimovani olgandan keyin bunday er albatta ko'tariladi Ay, <u> uh, <g> aytadiku <Buffalo> har bir buyuk odamni orqasida buyuk ayol turadi deydiku o'zi sovet rahbarlarini <gubishi> ichida faqatgina garbachev ayoli oh. albatta esingizda bo'lsa sssrning <A>, birinchi ledisi natijada har bir yirik rahbarlar o'sha partiya elitasi kelganda bular xizmat qil raisa maksimovna tashabbusni qo'lga olardi gap garbachovda ham emas edi uni ayolida edi asosiy okay. hamma e, aytardiki mixail sergeyevichni ajoyib ayoli bor mehmondo'st juda kutib olishni biladida ularga yoqishni biladi qanaqa ularni psixologiyasini o'rganadi nimalar yoqadi qanaqa dorilar kerak nima ovqatni yaxshi ko'radi bular sekin sekin hammasiga brejnevga ham yoqib qolgan androvk batamon bunga sehrlandi androv endi to'g'ri chekisi ediku lekin tushundiki mana shunaqangi yoshlar kelajakda rol o'ynashi kerak siyosatda yirik siyosatda hmm. va buni olib chiqishga qaror qiladi va sekin sekin ko'tarishni boshladi o'sha yetmish sakkizinchi yildan boshlab gorbachev o'sha moskvaga e, kpsssning markaziy qo'mitasiga saylanadi bu andropovni taklifi bilan mana aha gorbachevni davri e, o'sha paytdagi e, g'ayratxo'ja <coughs> o'sha şey, paytdagi partiya o'sha partiya a'zolarini o'sha kuzatib yurgan endi hamma mana aktrisalar artistlar hamma biladiku o'sha paytda yirik o'sha san'at madaniyat namoyandalari e, bir kishi shunday deyaptida de. men o'sha paytda e, politbyuroni ko'rganman deyaptida de. o'sha yetmish sakkizinchi yil hammasi bir chollar o'tiribdi deyapti <laughs> chol qarigan odamlar eng haligisi oltmish yettig nima deydi gerantokrat geron degan qarasam hammasini qari degan qarasam hammasini ko'zi bir стеклянный deyapti shisha bir sovuq deyapti o'lik ko'zlar haligi o'lik o'lik qo'ylarni ko'ziga o'xshab bir ruh yo'q deyaptida deyap. shunday qarasam mixail sergeevichni ko'zi chaqnab turibdi deydi buni kim aytyapti <laughs> uh, endi bir aktrisa aytyaptida o'sha rossiyadak bir aktrisa shunday qaradim debdi mixail sergeevichni ko'zi chaqnab bir ufrib turibdi deyapti hayot yoshlik ufurib turibdi shunda bildimki mana kelajak sovet ittifoqi rostdan qolgani hammasini ko'zi haligi o'likni ko'ziga o'xshaydi deyaptida rostdan ham bu odam o'sha sekin sekin moskvaga ishga o'tdi qishloq xo'jaligi ministrligini dastlab kuriроват qiladi ya'ni nazorat qiladi undan keyin siyosiy byurosiga a'zo bo'ldi yetmish to'qqizinchi yilda eng yosh a'zolardan bittasi edi siyosiy buo hatto rashidovni olishmadi qarang rashidovni olishmadi buni shuni ha rashidov unga rosa loyiq odam rashidov bo'lmasa brejnevni поддержкаsi bilan brejnev qo'llab lekin bu qarang rashidovdan qancha yosh bo'lishiga qaramasdan bu kelyaptida bir yilni ichida darrov tekis o'tib ketyapti kandidat bo'lyapti oradan mana saksoninchi yil yigirma birinchi oktyabrdan bu darrov siyosiy siyosiybyuro a'zosi bo'lyapti rashidovni shuncha yil qabul qilishmadi aynan suslov suslov bilan andropov qarshilik qilgan ekan bular kelishmaganda bular in kelishmagan ha ya'ni bu esa suslov bilan nima androvvni qo'llab quvvatlovi bilan chiqib olyapti ko'rdingizmi yanabari tanish bilishchilik adolat edi ha yana tanish bilishchilik ko'rdingizmi rashidov rashidov bundan ko'ra qancha ko'p xizmat qilgan sovet ittifoqiga lekin u ham emas bu partiya o'sha siyosiy byuroga saylanyapti natijada sekin sekin bular andropov dastlabki buni osha yuqori rolga olib chiqishga harakat qiladi ammo va brejnev ham o'lib qoldi oradan biroz o'tib 1.5 yil o'tib andropov ham o'ldi chernenko chernenko eski gvardiyani qaytarmoqchi edi oldingi gvardiyani ya'ni o'sha bolsheviklar gvardiyasi. ammo hammasi o'sha dinozavr o'ladigan odamlar. Ha, endi uni qaysi bir nimaxtyor aka endi u 70-80 ga chiqib saksonga odamlar. oxirgi mana shu sakson beshinchi yil gorbachevni o'sha siyosiy byuroda saylashayotganda juda katta siyosiy o'yin bo'lgan buni ko'pchilik bilmaydi buni sovet tarixchilari ham yaxshi yashirishadi nihoyatda katta o'yin bo'ladi bu yerda gorbachevga qarshi bor edi gruppa siyosiy byuroda juda katta o'yin bor edi sherbitskiy romanov grishin boya aytib o'tdimku ular alohida gruppa va gorbachevni ular nima deydi bir jiddiy raqib sifatida ham qabul qilishmagan aslida asosiy kandidatlar bular birinchi navbatda sherbitskiy keyin romanov edi leningrad obkom birinchi sekretat ammo gorbachev bu yerda juda puxta ish qildi albatta bu yerda kgb uni qo'llab quvvatlagan degan gaplar bor o'sha androvni strukturasi kgb qo'llab quvvatlagan qarang aynan sherbitskiy romanov grishin to'rtta a'zosi yo'q polit va buni siyosiy byuroda saylab yuborishadi olti kishi qani to'rt kishi ularni shunaqangi ishlar bilan jo'natishadi masalan sherbitskiyni aqshga jo'natib yuborishadi bir o'sha maxsus komissiya bilan u ham xafa bo'lmagan aqshga ketayotganidan u sezmay qoladi bilmay qoladi gramanovni yana bir bittasini kasal qilishadi bittasini u qilishadi bu qilishadi xullas bahona ko'pku bolsheviklarda shunday ustalik bilan haligilarni moskvaga yaqinlashtirishmaydi va bular ustalik bilan boyagi siyosiy byuroda saylab yuborishadi ya'ni bu yerda baribir o'sha gramikani roli ham katta bo'ldi gramika baribir andropov bilan til bir ekanda azaldan hmm. sus gramika ular bitta gruppa ekanda va gramikani qo'llab quvvatlashi bilan gorbachev o'tib ketdi endi gramika o'ylagan серый kardinal bo'lib orqadan boshqaraman deb o'zi gramikani obro'i undan albatta albatta gramikani o'zi bemalol bo'lishi mumkin edi sssr rahbari lekin u xohlamadi yetmish beshga kirgan nima qilaman o'zimni urintirib unda soyadan turib buni boshqaraman deb o'ylaa degdi <laughs> soya ketib qoldi soya soya sharmanda qildi oqir <laughs> <laughs> oqibat <Akronik. gülüyor> e, ammo ko'pchilik o'ylaganday gorbachev ular kutganday rahbar bo'lib chiqmadi e, gorbachov yosh umuman nima deydi demokrat liberal bir odam bo'lib chiqdi ayniqsa raisa maksimovna bu yerda katta rol o'ynagan bu ayol umuman dunyoqarashi sovet grajdanlardan mutlaqo farq qilgan bu ayol Uu, oşa, yani, bu o'sha g'arb ya'ni sovet ittifoqini chirib ketganligini bu odamlar sezgan ayniqsa ayoli u g'arb g'arbga o'xshatmoqchi edi sssrni ya'ni yangilash tarafdori edi yangilanish kerak bu bu tamom bo'lgan mamlakat e, natijada e, gorbachev xalqqa nima deydi dastlab albatta xalqqa yoqardi hamidjon xalqqa yoqadi bunaqa odam chunki men boya ayt biz yosh bo'lsak ham eslaymanda men kichkina bola edim eslayman ha xudoga shukur bir yosh zo'r yigit kelibdi zo'r <laughs> odam kelibdi endi bemalol uzoq uzoqqalik bo'ladi degan gaplar bor <laughs> bordida <laughs> o'sha paytda birinchi haftasidayoq qarang <laughs> g'ayratxo'ja leningradga tashrif buyuradida hali o'tirganiga bir hafta bo'ldi taxtga taxt demaylik o'sha hokimiyatga sovet taxt deyveng en taxt endi taxtdan nima farqi bor taxtdan nima bo. <laughs> <Tahtta>. farqi t ssr <Ester>. birinchi <Ha>. rahbar <laughs> leningradga shunday boradida hali misli umuman bunaqangi voqea sovet nimasida bo'lmagan ekan u shunday tushdida hal uh, sssr rahbari uh, tashrif bilan borgan nevskiy prospektda shunday kortejni to'xtatadida xalqni ichiga kirib boradi <laughs> hamma hayron hamma sarosimada haligi oxранаsi ham sarosimada nima qilyapti bu odam hai <laughs> hech kim kutmagan to'xtat debdida shunday xalqni orasiga oralab ketsa bo'ladimi xalq ham qotib qolgan bunaqasi <laughs> bo'lmagan hali hech qachon va garbachev sssr xalqiga nima deydi kirib bordi haqiqatdan kirib bordi qozog'istonga e, tashrif payti ham agar mana e, g'ayratxo'ja hamidjon ko'rgan bo'lsangiz nursulton nazarbayev haqida juda ajoyib film olingan haqiqiy hayotiy nima bilan o'sha hmm. hujjatlar asosida gorbachev qozog'istonga keladida endi haligi ina поднятая boru bug'doyzor katta nimaga kelganda qo'nayev nazaro hammani kutib olyapti sssr rahbariku bu hazilakam odam emasku kelgan paytda ko'ylakda chiqadida haligi nimadan limuzindan ko'ylakda chiqsa nari yoqdan xotini raisi makshina chiqadida misha ustingga kiyib ol kostyum kiyi shamollab qolasan desa bular qayrin umrida bunaqasini ko'rmaganda keyin misha ham raz quloq solib haligi albatta <laughs> shunda haligi nazarboyv bilan qo'nayev bir biriga qarab qo'yapdi <laughs> shunaqasia xotinini gapidan chiqmaydi ekan bu odam deyaptida de. shu paytda bitta moshina uchib o'tib ketyapti haligi nima deydi katta haligi bug'doy zilmi nima haligi bo'ladiyu ural mashinalar bo'ladiyu bug'doy tashaydigan haligi shоfer shunday qo'lini chiqardiida misha deydi gorbahev garbachev gorbachev shunaqa misha deb man qo'lini halii qilib o'tib ketyaptida endi garbachev бардak desa keyin qo'nayev aytyaptida o'zingiz aybdorsiz deydi o'zingiz распустили страну qarang hali bir yil ham bo'lmagan bo'ladi o'sha payt o'zingiz bo'sh qo'ydingiz davlatni shunday ahvolga shundan keyin qo'nayevga haligi qilishni boshladida yomon shuning uchun qo'nayevni o'sha keyin olib tashlaydida ixtiyor aka a endikelin mana bir masala bor shu yerda o'zi anchadan beri so'rayman deb yurgundim nurbekdan bir so'raymiz andropov haqida kitob yozgan muallif haqida bilan birga suhbat qilamiz bir qiziq jihat bor men manbalarni o'qisam internet tarmog'idagi boshqa bir resurslarni o'qisam andropovni ko'proq g'arbga moyil qilib tasvirlangan ya'ni ssr kgbsining rahbarini g'arbga moyil qilib tasvirlangan uh, rashidov bilan andropov o'rtasidagi ixtilofning sabablaridan biri sifatida oltmish ikkinchi karib inqirozi oltmish ikkinchi <coughs> oltmish ikkinchi yil qorashanba karib <coughs> inqirozi davrida andropov g'arb pozitsiyasiga yaqin pozitsiyani bildirgan <coughs> Uh, rashidov endi uh, xrushov komandasida uh, brejnev xurush hammasi bir bo'lib endi andropovga qarshi chiqilgan mana shu joyni birinchi o'qiganda hayron qolgandim uh, rashidov umuman uh, boshqa sovet hukmdorlari ya'ni hukmron elita xrushov tarafda bo'lib qattiqroq bir pozitsiyada bo'lishni taklif etayotgan vaqtda andropovning pozitsiyasi g'arbga moyillikni bildirgan ekan endi bu meni juda ko'p o'ylantirib yurgandi savol bermoqchi edim lekin bugun ikkinchi narsa qo'shildi ixtiyor aka endi. gorbachevni <coughs> andropov qo'llab quvvatlagan <coughs> va gorbachov bu demokratiyaga <coughs> moyil g'arbga moyil bir a, rahbar bo'lib chiqqani ya'ni bu deylik andropovga o'xshagan odam uni topib olardi ixtiyor aka ya'ni okay. gorbachev o'ylab masalan shaxsiy fikrim u tayinlanishi bilan o'zgarib qolgan deb o'ylamayman o'zim shaxsan shunday <coughs> endi to'g'ri odamni bilib bo'lmaydi masalan tayinlanguncha bir holatda bo'lib keyin tayinlangandan keyin uman endi andropov agar buni bir otaliqqa olib yurgan bo'lsa uni albatta bilib olardi buni kimligini o'qiyotgan kitobidan ko'rayotgan filmidan yurish <coughs> turishidan borayotgan konsertidan bilib olardi demak andropovda de g'arbga moyillik bo'lgan ekanda rostdan onu... yoki bular sssrni isirne... tanazzulini ko'rayotganmidi shunday ketsa agar androvovni ba'zi bir nimalar e, britaniya razvedkasiga ishlagan degan gap andropovni bu brejnevga ham shunaqa material berilgan aslida andronov o'sha işte, e, britaniya razvedkasiga ishlagan bu odam degan gap sssrning temir odamia temir odam o'sha so, endi albatta konspirologiya bu e, <coughs> lekin mana bunday masalalarda qandaydir jon borga o'xsha ham o'xshaydi to'g'ri hamid aka endi sizdan so'ramoqchi bo'lgan masalamiz Uh, man khawaz, yana, olu, yana, mana hozir ixtiyor aka yana xronologiyani davom ettiradilar qanday yo'l qo'yildi mana shunday demokratiyaga yoki uh, deylik uh, demokratiya biz biladigan yaxshi ma'nosida undan tashqari umuman umuman aytaylik shu demokratiyaga moyil odamning sssr rahbarligiga kelib qolishi yoki bu xrushevning stalindan keyin bergan biroz iliq shamollariga o'xshagan vaziyat o'tib ketadi deb de o'ylanganmilar yo'q albatta buni bu darajada sodda tushunmaslik kerak aaka mana bir analogiya qilsak o'sha gitlerning imperiyasi bu sssrning miks varianti edida yeah. ya'ni ularni mana shu qisqa davr ichida tugadi chunki bunday zulm imperiyalari paradoksal ravishda zulm yetishmasligidan qulaydi zulm yetishmasligi zulm yetishmasligidan quluydi bular ya'ni zulm uin uchun yoqilg'i ya'ni zulmni ko'paytirib boraveradi oxiri zulm topolmaydi ya'ni hmm. e, zulm yetarli bo'lmay qoladi yoki zulm qiladigan inson topilmay qoladi shuning uchun o'zi qoida tariqasida bunday imperiyalar e, ko'tarilish tendensiyasida zulm qilib boradi ma'lum bir darajaga yetadi zulm qil olmaydi nima uchun degan savol bo'ladi chunki bunday zulm imperiyalarida davlat rahbarligiga keladigan shaxslarning shaxsiyati zulm ko'tarishi kerak lekin u tushib boradi mana qarang mana stalindan keyingilar hammasi zulmni kamroq qilgan va aрabский demokrat kelib turibdi ya'ni haqiqatdan ajoyib tendensiyahov brejnev anropov yo'q o'zi mana hozir xitoyda shunaqa narsa ketyapti mana zulm нарастающий deydiku si keldi mana bu почти mada bu m desa bo'ladi buni ya'ni zulm qilish bo'yicha bundan buyog'iga men shuning uchun ko'pincha aytamanki xitoy ko'pga bormaydi ya'ni endi bu tarix nuqtai nazaridan oladigan bo'lsak ya'ni agar sssrni qarasak zulm ko'p ko'tarib boryapti lekin shu bilan birga shaxsiyat tushib boryapti va mana shu ikkalasining o'rtasida sinish paydo bo'ladi ya'ni birinchidan davlatga zulm kerak ya'ni fuqarolarni shaxslarni butun tizimni qo'rqitib turish kerak uning teskarisi ishonch beradigan odam hokimiyatga kelib turibdi va kunayev aytyaptiki muhammad nimaga qo'rqizmayapsiz mu deyapti o'sha baş bosh boshboshliqlik vujudga keladi degani siz yetarlicha qo'rqizmayapsiz yomon hmm. hmm. rahbarsiz deyotgani yo'q yomon rahbarsiz deyayotgani yo'q yaxshi rahbar demokrat <laughs> erkinlikni istaydi ya, tartibni buzyapsiz ha umumiy mumkin emas bu deyapti ya'ni qo'rqizish kerak deyapti ya'ni qo'rqibsiz misha deyaptimi demak sizdan qo'rqmayapti sizga ishonyapti bizning davlat bunaqada turmaydi deyapti, deyapti. Buna deyapti. Hmm. ya'ni bu davlatga ishonch beradigan bo'lsangiz quliydi bu davlat deyapti bizni bu ishonchga qurilmagan unaqa qurilmagan hmm. bu dispotik davlat bu ya'ni mana shunday расшифровка qilsak bo'ladi demak birinchidan davlatni ushlab turish uchun qo'rquv ko'tarib borish kerak zulm ko'tarilib borishi kerak lekin paradoksal ravishda bunday davlatlarda rahbardan rahbarga shaxsiyati pastroq bo'lgan odam nimaga keladi hokimiyatga keladi sababi bor chunki bunday odamlarning hammasi gerantokratlarning hammasi bir слабый odamni qo'yib qo'yib orqasidan boshqaraman deb o'ylaydi turkmanistonda ham shunga o'xshash masala bo'lgan shuning uchun mana shu yerdagi balansning buzilishi bunday davlatlarning albatta bu shunday tafakkur tarzi ya'ni mana shunday o'ylash siyosiy tafakkurning bir turi bu lekin hozirg suhbatimizda men boshqa taraflarini tə ham aytaman ya'ni bunday imperiyalarning qullashining boshqa taraflari ham bor demak zulm va shaxsiyat o'rtasidagi nomutanosiblik bunday e, imperiyalarning sinishiga sabab bo'ladi ya'ni siz aytyapsiz vaqt masalasi faqat albatta bu bunday nimalar e, zulm imperiyalari vujudga kelishining birinchi kunidan boshlab qulashni boshlaydi <laughs> masalan stalin urushdan keyin e, generallarni qirishni boshladi generallarni e, nimasini e, yo'qotgan keyin vrachlarni yo'qotdi yevreylarni yo'qotdi bu ham ya'ni gitlerdan farqi yo'q o'zi aslida lekin e, bular Uh, muddat uh, mm, uh, huh. ayrimlari oltmish yil ayrimlari o'n yil yetmish uh, yil mana ko'ryapmiz mana shu albatta bular qulaydi bunday nimalar ixtiyor aka to'g'ri aytyapsiz hamidjon o'sha xitoy mana hozirgi ko'p kommunist parastlar sovet parastlar shu xitoyni ko'p misol keltiradida mana xitoy turibdiku sotsialistik hech balo kecha amerikada yigitlar bilan gaplashdik o'sha nima orqali internet orqali shular aytyapti xitoy shuncha zo'r bo'lsa nimaga okay. okay. qochib uh, kelyapti amerikaga deyapti ko'p biznesmenlar hammasi amerika kanadaga qochib kelib uy joy olyapti deyapti shuncha xitoy shu xitoy zo'r bo'lsa nima bor bu yoqda deyapti o'sha xitoylarga sovet ittifoqi ham o'sha gorbachev kelgandan keyin qandaydir shabadalar esa boshladi ozodlik demokratiya shabadalari esa boshladi hamidjon juda to'g'ri aytdi boyagi part elita nomenklatura albatta gorbachevni ayblay boshladi o'sha nafaqat muhammad qo'nayev qolganlari ham gorbachevni bo'shanglikda lapashanglikda hatto ham yo'q. qoyillikka yu. ham yuvdilar xalqlar esa e, ozodlik boyagi shamolini esgandan keyin e, respublikalar ittifoqchi respublikalar yetar moskvani boqish degan shiorlar yangray boshladi bo'ldi biz shuncha yil boqdik moskvani yetmish yil qo'rqmay qo'ydi qo'rqmay qo'ydi Kork yetar bo'ldi dedi endi yani biz boqmaymiz bularni deyapti qayta qurish deb nomlangan inqilobiy islohotlar boshlandi bir ming to'qqiz yuz sakson beshinchi yil may oyida o'sha e, aprelmidi shu gorbachev plenumda qayta qurish yani sssrni yangi islohot e, nimasini e'lon qildi programmasini bu haqiqatdan nonsens edi sovet ittifoqida <coughs> qayta qurish boshlandi e, oshkoralik tanqidiy qarashlarga juda katta e, nimalar berila boshladi e, go'yoki gorbachev bu e, islohotlar bilan ya'ni sssrni qayta quraman deb o'yladi lekin u tushunmadi bu qayta qurib bo'lmas edi bu imperiyani bu qayta qurilmaydigan imperiya i bu tamom bo'lgan yiqiladigan buni butunlay boshqatdan fundamentini qo'yadigan bir davlat edi ammo garbachev albatta buni tushunmadi va natijada boshlandi boyagi olmata voqealari e, mixail sergeyevich keyinchalik o'sha şey, yaqinlar sakson oltinchi yildagi qonayev voqeasi gorbachev bu xatosini keyin tan oldi biz bekor o'sha yerda qo'nayevni ishdan olgan ekanmiz deb tan oldi o'zi natijada boshlandi olmata voqealari gorbachev mahalliy muammolarni yaxshi tushunmaganligini ko'rsatdi ya'ni intellekt bu yerda sovet uh, rahbariyatini intellektini pastligini isbotladi hmm. o'sha moskva intellektual pastligini ham isbotladi shundan keyin ketdi zanjir reaksiyasi boshlandi minsk tbilisi dushanbe riga vilnyusda katta mitinglar bo'ladi hmm. ko'ringizi ketdi zanjir reaksiya mas olmatadan keyin o'ylaysiz qolganlar jim o'tiradimi boshlandi o'zi hamma to'ygan yetib kelgan ayniqsa ayniqsa boliqbo'yi tayyor ular ulary oltmishinchi yillarda tayyor bo'lgan chiqib ketishga albatta gorbachev boshlab bergan erkinliklar bu yerda gorbachevni yana xatosi tanklar avtomatlar va lopatalar bilan qurolli kuchlar yordamida boyagi boyagi namoyishlarni bostirishga o'tdi bu uning eng katta navbatdagi xatosi edi o'zing boshlading endi nimaga uni anava qilasan qonga botirasan sssr rahbariyatining ya'ni yangi rahbariyatining zaifligi dastlab intellektual bo'lsa keyinchalik siyosiy va harbiy xatolarga olib keldi harbiy xatolarga gorbachev bu totalitar imperiyaning umurtqasini sindiruvchi qarorga ham keldi bu ham eng katta xatosi edi bu o'sha sssrni umurtqasini sindiradigan qaror sssr konstitutsiyasidan oltinchi moddani olib tashlash edi ya'ni kommunistik partiyani rahbarlik roli olib tashlandi eng katta xatosi yani. edi gorbachevni yo'q ya, bu yaxshi bo'ldi albatta yaxshi lekin o'sha sovet davat sssr davlati uchun bu eng katta udar zarba edi xrebet umurtqani sindirdi ya'ni bitta partiyaviylikni o'sha moddani olib tashladi natijada ko'p partiyaviylik va alternativ saylovlarga yo'l ochildi ketdi ana shundan keyin sssr parchalanish boshlanadi <laughs> E, sssrning temir pardasi ham to'liq ko'tarib yubordi gorbachev ochib yubordi <laughs> e, nafaqat sssrni ichida balki u tashqi siyosatda ham o'sha şey, boyagi nimani ochdi dastlab margaret tetcher ronald reyganlar bilan uchrashuvlar voy voy endi haligi e, esingizda bo'lsa e, o'sha şey, reykavi <laughs> boshqa joydagi uchrashuvlar e, g'arb buni odamni ko'rib обаяния deydiku e, bu sssr demak yoqtirib qoldi ha sssr demak liberallash demokratiyalashyadi bu odamga quchog'ini ochdi g'arb e, albatta o'zini xalqimiz e, ya'ni o'sha şey, xalqimiz debman sovet xalqi o'zini genseki bilan ya'ni o'sha şey, bosh sekretari bilan dastlab faxrlandi chiroyli odam odamreygan bilan uchrashyapti tetcher bilan hmm. u yoqda ham hammao mana bizni haqiqiy ah, rahbar <laughs> chiroyli kelishgan baxt ufrib turibdi ammo e, bir ming to'qqiz yuz sakson to'qqizinchi yil dekabr oyida malta sammiti bo'lib o'tdi hayratoa maltada katta sammit bo'ladi bu go'yo xalqaro siyosatdagi sssrning kapitulyatsiyasi taslim bo'lishi bo'yicha bo'lishinbice bu sammitda e, bu sammitda e, aqsh prezidenti jorj bush bilan sovet <coughs> ittifoqi rahbari mixail sergeyevich gorbachev uchrashadi <coughs> e, bu sammitni keyinchalik e, siyosiy chernobil ham deb ataydilar qarang <coughs> mana shu sammitdan keyin Ta, bunda qarang gorbachev nima qanaqangi nimalarni haligi boy, boy beryapti germaniya demokratik respublikasining yo'q qilinishi ya'ni sharqiy hmm. germaniya ketdi geferga qo'shiladi germaniya yoki yagona bo'lishi kelishilyapti bu yerda bush bilan undan tashqari e, sovet sovet armiyasi qudratli sovet armiyasini vengriya polsha chexoslovakiyadan olib chiqib ketish hmm. gorbachev <laughs> hmm. Ya, ya'ni natoni na bemalol kengayishiga ham yo'l qo'yib beryapti hozirgacha mana rus siyosatchilari rossiya siyosatchilari la'natladilar. Mana la'natlaydilar qanaqasiga deydi shunday berib yuborish mumkin varshava shartnomasi. hech qanaqa shartlarsiz hech bo'lmasa shart qo'yish kerak edi garbachev deyapti hmm. de de kengaymaysan mayli hmm. tarqatamiz varshava shart lekin mana shu davlatlarni qabul qilmaysan deyish kerak edi de. yozma yozma ravishda garbachev shunday podarka qilib o'sha shartnomani shunday tarqatib yuboryapti nimani evaziga deyapti qarang e, iloji ham yo'q ekanda xo'ja kecha shuhrat akam to'g'ri e, aytdilar iqtisodiy ka tamom bo'lgan pul kerak bunga och qoladi ertaga sovet xalqi g'alayonlar boshlanadi u odamlar och qolsa sizni kutib o'tirmaydi g'alayon boshlanadi O stalin davridagidek yoki yoppasiga qatag'on qilish kerak endi saksoninchi yillarda menimcha unaqa yoppasiga qatag'onni xalq ko'tar olmasa kerak edi uni endi qilolmaysan unaqangi qatag'onni natijada o'sha ovqat uchun g'alla don va boshqa mahsulotlar uchun amerika qo'shma shtatlari bir necha o'n milliard dollarlik subsidiya ya'ni ssrga yordam yordam evaziga qarang g'ayratxo'ja butun sotsialistik lagerni tarqatib yuboryapti endi iqtisod tamon bo'lgan iqtisod tamom bo'lgan biz buni hamid eslaymiz talonlarga o'tilgan davrlar shund biz buni eslaymiz mana shu haligi talonlar bo'lardi pul bilan qo'shib pul bilan qo'shib o'sha maktabga borganimizda to'g'ri o'sha tiyinlik bulochka va pirojniylar bo'lardiku lekin albatta talon bo'lishi kerak edi talonsiz ya'ni pulga talon qo'shmasang ololmasding mana shu suratni ekranga olib chiqing katta ekranga bu o'sha malta sammitidagi kechki ujin uzr kechki ovqat ruscha gapirib yuboraman mana hurmatli muxlislar bu o'sha jorj bushning otasi o'tiribdi bu yerd ya'ni katta jorj bush katta jorj bush bu o'sha birinchi ikkinchi dekabr qaysi yili bo'lganedi bu sakson hozir mana demak manaysakson to'qqizinchi il ikkinchi uchinchi dekabr sanasida bo'lgan malta sammitida jorj bush va mixail gorbachev mana ular uh, kechki ovqatda o'tirishdi, kechki ovqatda demak aytadiku to'rt bo'lingandek SSR ham bo'linyapti deydi mana mm -hmm. shunday de, holat boshlandi. endi ixtiyor aka Haqiqatan 80 yillarning oxiri bu juda qiyin ahvolda edi bu iqtisodiy jihatdan hamid aka hozir biz shunda xulosa qilish mumkinmi qandaydir iqtisod birinchi sabab bo'lgandi obu iqtisod tezlashtirib yubordimi bu jarayonni jarayoni gerantokratiyaning bitta xususiyati bor gerantokratiya bu realliknidan chiqib ketadi unutadi reallikdan chiqib ketadi chunki qariyalar hammasi va bunday hokimiyatda o'zi eshitishi kerak bo'lgan o'zi eshitmoqchi bo'lgan masalalar yetkaziladi masalan o'sha ixtiyor aka syezdlarni ko'radigan bo'lsak hattoki oxirgi syezdlarda undan oldingi syezddagi nimalarni kesib yopishtirib ham olib chiqib mana shunday soxtagarchiliklar ko'payib ketgan va a nimani olib keladi bu jamiyat va elita umuman boshqa boshqa tomonga harakatlanishni boshlaydi jamiyat va elita umuman bir birini sezmaydi boshqa boshqa tomonga harakatlanib boshlaydi va bu mana shunday kutilmagan kollapslarni vujudga keltiradi elitadan bu narsani anglagan paytda ya'ni iqtisod tamom ya'ni ular oxirgi soatgacha oxirgi daqiqalargacha iqtisod yaxshi deb olib keladi va bu oxir oqibat mana shunday kollapslarni vujudga keltiradi xohlagan bir mana shunday rejimni oladigan bo'lsak oxir oqibat davlat iqtisodiy jihatdan tamom bo'lgan bo'ladi bakasson imperiyasini ham olsangiz ham xuddi shunaqa oxirigacha bilmaydi nima bo'lganni iqtisodiy jihatdan tamom bo'lganini lekin ssrni biz bilamizki dunyodagi eng katta geografik nuqtai nazardan ham qurolaslaha va iqtisod nuqtai nazardan bir paytlar eng katta imperiya bo'lgan va bunday imperiyalarning qulashi ham dahshatli bo'ladi va haqiqatdan ham aynan mana shu elita va jamiyat umuman ijtimoiy munosabatlar turli xil tomonga harakat qilganligi uchun mana shunday kollapslar vujudga ke, keldi va bu takrorlanadi ya'ni o'zi aslida a, a, liberal demokratiya va sotsializm kommunizm o'rtasida o'zi aslida g'oyaviy nimalar yo'q ya'ni qarama qarshiliklar yo'q ya'ni umumiy bular birlashib keta oladigan masala edi va a, amerika qo'shma shtatlari ham mana shundan kelib chiqdi masalan gitler germaniyasini bemalol hazm qilib qı, yuborishdi liberal demokratiya va o'yladiki o'sha sssrni ham bizga tutashib ketadi va a, tarix tugaydi degan gaplar shu yerdan kelib chiqqan ya'ni sssr hmm. qulayotgan payti fukuyama aytdiki tarix tugaydi dedi de. oxirgi inson bo'ldi ssr tugadi ya'ni butun dunyo liberal demokratik bo'ladi dedi qarabsizki rossiyaning nafaqat yevropa tafakkuri balki osiyo tafakkuri ham bor ekan va ikkinchi tomondan bu yoqda o'sha xitoyning ta'siri va hokazo mana shu narsalar deylik rossiyaning to'liq o'sha liberal demokratik tafakkurga singib ketishiga olib kelmadi aka sovet ittifoqining o'sha parchalanishi boshlandi bunda e, bu ham yetmaganday bu yerda ekologik muammolar kelib chiqdi hmm. boyagi tabiiy ofa haligi o'sha armanistondagi zilzilalar chernobil halokati o'lgani ustiga tepgan bo'ldida o'zi sovet ittifoqi ahvoli well yaxshi well emas emasiodtang buning ustiga mm -hmm. afg'oniston afg'onistondagi bu yerda milliardlab dollar pul ketyapti afg'on urushini olib borish uchun majbur ssr chiqdi afg'onistonda mag'lubiyat bilan sk sakson to'qqizinchi yil u gap u yerda iqtisodiy jihati ta'minlay olmadi armiyani u mag'lubiyatga uchrasish tayin edi uni bo'lmasa sovet ittifoqi bironta davlatdan chiqadigan davlat emas edi u hech qachon chiqmasdi ham boshlandi ana shunday nima qilish undan tashqari boya aytib o'tdim vengriya polsha chexoslovakiya ruminiya va boshqa sotsialistik davlatlarning e, g'arbga qarab og'ish davri boshlandi o'sha chexoslovakiyada polshada masalan vatslaf gavellar ular dissidentku praga bahori oltmish sakkizinchi yil dissident shu chexoslovakiya rahbarligiga keldi yoki ruminiya o'sha diktatori chausheuskini o'ldirishdi nima uchun chunki bilib turibdi sovet ittifoqi yordam bermaydi endi xalq buni sezdi va natijada boshlandi o'sha nimalar e, bundan tashqari sovet ittifoqi o'sha oldin xotam toylarcha berib turgan E, boyagi tashqi nimalar bor ediyu davlat e, yordam kreditlar masalan <laughs> yangilangan texnologiyalar bilan chunki sssr to'xtatdi yordamni va boshlandi e, gorbachev natoning kengaymasligi qat'iy talab qilish o'rniga boya aytib o'tdim bir necha milliard dollarlik iqtisodiy yordam evaziga ushbu shartnomaga imzo chekishga rozi bo'ldi g'arbga albatta bu yoqib tushdi albatta yoqadi va gorbachevga hatto nobel mukofotini ham berishdi bir ming to'qqiz yuz to'qsoninchi yil o'n to'qqizinchi yigirma birinchi noyabr kunlari parij xartiyasi imzolandi bunda yevropani o'ttiz ikkita davlati shuningdek aqsh va kanada bir tomon bo'lib sssr ikkinchi tomonda o'zaro ishonch va erkin hamkorlik xartiyasiga imzo chekdilar sssrda esa demokratiyalashish shaffoflashish erkinlik liberalizm g'oyalari bilan sug'orilgan islohotlar jadallashib ketdi bu sssrga qarshi kayfiyatlarni oshirib yubora boshladi endi xalq qashshoqlashgandan keyin u seni demokratiyang yoqadimi xalqqa xalqqa nom berish kerak xalqqa qiziq emas u boshqa narsa sen demokratiya chunki u tushunmaydi u ertaga mana shu demokratiya oradan besh o'n yildan keyin seni yuz barobar zo'r boqishini u xalq tushunib yetmaydi uni ana shu fonda milliy etnik janjallar g'alayolar kelib chiqdi natijada boshlandi qorabog'da armanlar ozarbayjonlar o'rtasida gruziyada gruzin abxaz gruzin janubiy osetiya priddinisroviya moldaviyada farg'ona voqealari o'zimizda qonli voqealar boshlandi yuz berdi bunda juda sirli va fojiali voqealar yuz bera boshladi bu ishlar orqasida balki o'z pozitsiyasini yo'qotib borayotgan kgb va ichki ishlar umuman olganda sovet kuch ishlatar tizimlarining ham qo'li bo'lishi mumkin degan gaplar bor chunki pozitsiyasini yo'qotyapti hmm. sssr natijada mana shunaqangi qing'ir ishlar bilan bir xalqlarni bir biriga urushtirish yo'llari bilan go'yoki bular o'sha sovet ittifoqini saqlab qolishga ham urinishlar bo'lgan mamlakatda markaz hokimiyati tizgini borgan sari qo'ldan chiqa boshlaydi ahvol shu darajaga borib yetadiki bir ming to'qqiz yuz to'qson birinchi yilning o'n yettinchi martida butun sssrda mamlakatni saqlab qolish masalasida butun ittifoq referendum hatto tashkil qilishga majbur bo'ladi qo'ldan chiqib biroz legitimizatsiya ketyaptibirozgmzg referendum bo'lib o'tadi qarang referendumda latviya litva estoniya moldaviya armaniston va gruziya bu referendumda qatnashishdan umuman bosh tortadi qoyil qolish kerak oltita davlat tupurdim hmm. <laughs> seni referendumingga ham boshqa bu umuman biz u davlatni tan olmaymiz degan gapda bu bu referendumda qatnashishda e, e, faqat qarang rsfsr rossiya federatsiyasi belarusiya ukraina o'zbekiston qozog'iston ozarbayjon qirg'iziston tojikiston va turkmaniston sssrda referendum o'tkaziladi referendumda 148 yuz qirq sakkiz million besh ming olti yuz saylovchi ya'ni SSR ning 80.03% nol saylovchisi qatnashadi sovet ittifoqini. ittifoqining 6 ta respublikani chiqarib tashlaymiz aholisi kamdaa ular ko'pchilik bir yuz o'n uch milliondan oshiq kishi ya'ni yetmish odam SSR ni saqlab qolish uchun ovoz bergan hayrat hocam. aka shu joyidan hamid aka endi bizga biroz tushuntirish bering qanday qilib ezilgan qatog'onga uchragan xalqlar sssrni saqlab qolish uchun ovoz beryaptimi aridj aka bu xalqni ovozi emas bu bu buham ishonib bo xalqni ovozi emas bu elitani ovoziku bu ya'ni sssrda saylov bo'lmagan saylov yo'q joyda biz xalqni ovozi dey bu narsalarni bu chunki shu yilni o'zida to'qson foiz ha deb javob berdiku o'zbekistonda shuning uchun ya'ni bu shunday bir fiksiya bu biz buni bilamizki bu xalqni ovozi emas va xalqning ovozi bo'lganda ham ha deb javob berishi mumkin edi balkim bilmaymiz buni qanday ovoz berishidan va aynan mana shunday bo'lishining sabablaridan biri ham sssrning mana shu zulm imperiyasining ham <imitation> ichkarida ham tashqarida ham zulmni ko'paytirgani masalalari bor bu yerda g'ayratxo'ja aka ya'ni mana shunday bir murakkab ahvolga kirib qoldi bu davlat va har bir sohada muammo kelib chiqib boshladi bu etnik mana aytilyapti etnik deymizmi yoki iqtisodiymi harbiy sohalarda ham o'sha atrofidagi yordam berib turgan davlatlarga ham ya'ni bunday davlatlar o'sha xitoy elchisi aytadiku <coughs> uh, bayroq tushirilayotgan paytda ko'z yoshimni tiyib olmadim deydi xitoy elchisi xitoy o'sha paytdagi sssrdagi xitoy elchisi bayroq tushirilayotgan payt ko'z yoshimni tiyib olmadim chunki bunday davlatlarning usti uh, uh, qobig'i uh, to nima to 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 toshga o'xshasa ham o'zi aslida qog'ozday bo'ladi shalvirab qoladi birdaniga sinishni boshlaydi birdaniga chok chokidan so'tilishni boshlaydi ya'ni ushlab qoladigan nima yo'q chunki xalq ham ishonmaydi bir tarafdan kuch ishlatar tizimlari ham siyosiy hokimiyatga ishonchi ketgan hokimiyatda bir, bir yig'im qariyalar o'tiribdi mana shunday nomutanosiblik asosida bunday nimalar qulaydi yani, rejimlar hamisha savol ikkita savol mana o'tgan safar ixtiyor aka bilan suhbatda shuhrat aka bilan suhbatda ham buni aytib o'tdim bir o'sha uh, versiyada sssrning tugaishida sssrning parcha parcha bo'lib ketishida bu o'sha sobiq ittifoq davlatlarining moskvaga ishonchi yo'qolganligi bu ishonchni yo'qolganligi sakson uchinchi yildagi o'zbekistonga qilingan repressiya bilan bog'liqligiga alohida urg'u berilgan ya'ni o'zbekiston katta bir davlat sssr tarkibidagi katta bir davlat masalan uh, deylik ukraina belarusiyadan keyin 3 maqomdagi davlat qozog'iston bilan doim endi bir raqobatda Mana doim 3 uchinchi bo'lib kelgan davlat men buni yana qayerdan bilamin boyagialigi rublda so'mning turadigan joyidan ham ko'rardim-da. 4 to'rtinchi bo'lib turardi 4 to'rtinchi bo'lib turardi so'm doim 4 to'rtinchi bo'lib turardi mana shunday davlat ya'ni SSR davlatining ichidagi bir kichik o'zbekiston davlati rahbariyati ustida qilingan repressiya qolgan ittifoq davlatlarida kuchli ishonchsizlikni yuzaga keltirgan deyiladi ya'ni mana aynan sakson uchinchi yil kuzda kuchli ishonchsizlik yuzaga kelgan ya'ni demak bizni boshimizni ustida ham bular shunaqa ekan qancha sadoqat bilan ishlasang ham chunki uh, o'sha uh, ungacha ham o'zbekistonda o'sha vaqtda haligi bir uh, boshqa masalalar ko'rilmaganda lekin mana shunday o'zbek paxta yetishtiraman deb o'lib ketayotgan xalqni ustida yana o'zi paxta bilan repressiya qilayotgan ixtiyor mana shu masalani ham ko'rib chiqish kerak o'lzi ya'ni mana shu paxta siyosati bu deyarli repressiya bo'lgan paxt ishi emas hamid aka buni bilmadim siyosiy jihatdan qaysi nazariyalarga to'g'ri keladi bu genotsiddi o'zi bu mana shunday ya'ni o'sha paxtani o'zbekistonga berilib uni talab qilish boshlandi o'sha vaqtda olti million reja qo'ydimi to'rt million reja qo'ydim shuni o'zi e, boyagi repressiya edi o'zbek xalqiga chunki daladan olmay qoldiku ahol mana ixtiyor ak akalar institutda o'qishgan hmm. aniqlik kiritaylik uh, necha kun institutda bo'lgan ekan o'qishligi qancha qismi bo'lgan ekan paxtada oylab qolib ketilgan In... yoki o'quvchilar endi <coughs> qarang mana shunday jonini berib ishlab yurgan xalqni xotirjam moskvadan haligi qo'shtirnoq ichida de, huquqshunos desantini tashlab ministrlar o'zbekistonda qamoqqa oldi usmonxo'jayev qamoqqa olinyapti birinchi kotib birinchi kotib o'zbekiston davlatining birinchi kotibi una qamoqqa olinyapti bu bu nima degani ministr o'zini o'ldirib qo'yyapti unisi qamoqqa olinyapti bunisi obkomlarku obkomlarnii ular umuman odam unida ko'rinyapti hmm. ya'ni shu darajada darajadaali ularni ayblashga o'tib ketyapti boshqa minglab odamlar mana shu sssrga sssr eser rahbariyatiga moskvaga davlat ichidagi davlatlar tomonidan ishonchilikni yuzaga keltirdi bu birinchi savolim sizga ikkinchi savolim buni ham aytib qo'yay ikkinchi savolim sssr kabi davlatda demokratiya bo'lishi mumkinmi bu ikkinchi savol istaganingizni birinchi qilib javob berishingizk Esser... ya'ni gorbachevni bir demokrat rahbar deb bo'lishga harakat qilyapti deb de o'ylasak sssrda de, o'sha uh, de demokratiyani qilishga uh, harakat qilishi ya'ni demokratiyani o'rnatishga harakat boshlanishi uh, demak bu davlatning qulashiga sabab bo'ldi ya'ni o'zi bu shundoq ham bir yangilikka bir ehtiyoj sezayotgan davlat edi ya'ni unga qo'rquv kerak edi balki u yerda ishonchni hosil qilishmoqchi bo'ldi demokratiyani va buni bunday yangiliklarni davlatning strukturasi ko'tarmadi chunki bunga moslashmagan edi bu ikkinchi savolingizga javob bo'ladigan bo'lsa g'ayratxo'ja aka o'zi aslida sssrning qulashining yana bir sabablaridan biri demak davlatda umuman mana shu davlat konstruksiyasidan tashqari boshqa bir konstruksiyalar ham vujudga kelishni boshladi bu bu davlatning paydo bo'lishi bilan birga demak uchqunlarni ko'rsatgan edi masalan deylik mana shu olti millionlik yoki real oladigan bo'lsak to'rt yarim besh million tonnalik paxta yetishtirishning mana shu yordam beradigan jinoiy strukturalari ham bor edi mana shu jinoiy strukturalar Uh, bu yoqda uh, byurokratiya va uh, deylik harakatsiz uh, ma'lum bir qo'yilgan vazifalarni bajara olmaydi uni jinoiy struktura orqali bajarish kerak deylik korrupsiya orqali deymizmi tanish bilishilik orqali deymizmi shu bilan birga uh, ssr degan davlatda uh, alohida huquqni muhofaza qiluvchi organning vazifasini bajaradigan alohida yana strukturalar vujudga kelishni boshladi ya'ni bu shunday davlatki qonundan tashqarida harakat qiladigan davlatning muvozanatini buzadigan turli xil strukturalar vujudga kelishni boshladi va bu tabiiy edi masalan mana o'tgan ko'rsatuvda aytilayotgandimi nimani olimpiadanin yaxshi o'tishi uchun sssr ichki ishlar vaziri qonundagi o'g'rilarni yig'ib o'g'irlik bo'lmasin deyapti o'sha vaqtda moskvada o'g'irlik bo'lsa ko'rasanlar deyapti ya'ni bu yerda hamkorlik bor degani ya'ni o'sha huquqni yani, muhofaza qilish vazifasini qonundagi o'g'rilar bajarishni boshlagan paxta sanoatidagi asosiy davlatning funksiyalarini boshqa bir davlatga uh, parallel bo'lgan strukturalar bajarishni boshlagan va qarabsizki o'rtadagi balans buzilayotgan paytda mana shunday repressiyalar boshlanadi ya'ni davlat qarayaptiki uh, bu boshqarib bo'lmayapti bularni hmm. bir vaqtning o'zida ma'lum bir funksiyani ham bajaryapti o'sha paxtaning ivanovagacha yetib yeti borishida u uh, yerda uh, masalan ayrim vagonlarga ya. yonib ketishi yonib ket ayrim vagonlarga uh, pulni solib <laughs> jo'natishi bular hammasini qonundan tashqaridagi ma'lum bir strukturalar bajargan shuning uchun va eng ko'zga ko'ringani o'si o'zbek ishi paxta ishi bo'lgan chunki bu besh million tonna yoki olti million tonna juda yam katta paxta va bu yerda haqiqatdan juda ham katta korrupsiya vujudga ke keladi agar mana shunday bir mahsulot ishlab chiqariladigan boshqa respublika bo'lganda boshqa respublikada ham vujudga ke kelardi va ikkinchi bir tomondan aynan mana shu qonundagi o'g'rilar mana shu korrupsiyaning tizimlashib ketgani ham sssrning qulashiga sabab bo'ldi demak boyagi savolni xulosasi sssrda de demokratiya bo'lishi mumkin emas yo'q albatta demokratiya bo'lsa u sssr bo'lmasdi albatta bunaqa judayam katta bir hududda va a, ya'ni judayam kuchli bir a, totalitar nima bilan g'oya bilan sug'orilgan bir davlatda gorbachev o'ylaganiday deylik besh o'n yil ichida demokratiya qilib bo'lmasdi aqshcha masalan aqsh ham bunday olib qarasa mana bizda endi amerika qo'shma shtatlari deb tarjima qilamizku o'zi asli to'g'ridan to'g'ri tarjimasi bu amerika nima deydi davlatlar jamlanmasi bo'ladimi o'zi bunday olib qara state o'zi aslida davlat deganiku ya'ni o'sha har bitta shtat uni o'zi mana biz shtati deymiz ui to'g'ri ya'ni oxirigacha tarjima qilmaganmiz biz aslida u davlatlar u yerda stateda bu ha state davlat davlatlar davlatlarku o'zi bu aslida masalan endi buni aytayotganim deylik sssr ham xuddi aqsh kabi bir mana federativ normal deylik mana shtatlar o'z xohishi bilan bir deylik endi ja o'z xohishi bilan birlashgan deb bo'lmaydiku u yerda ham lekin undan keyingi hayoti tekis ketdiku bularni mana shunday bo'lishi mumkinmidi sssr yoki bu yerda millatlarning turli xilligi juda cüde... yo'q qa unaqa emas ya'ni amerika mavjud zulm asoslarini davlatchilik qurilishi paytida yo'q qilib boshladi boshida tan oldi va chunki amerika davlatchiligining otalarini oladigan bo'lsak avtoritar usullarni taklif qilganlari ham bor <laughs> deylik xalqqa erkinlik bermaslik kerak degan nimalari bor <laughs> u yerda g'oyalari bor <laughs> va amerika qo'shma shtatlarining konstitutsiyasida bitta ham demokratiya degan so'zi yo'q <laughs> bitta ham ishlatilmagan ekandek shuncha katta konstitutsiyada va endi ssrni farqi shundan iborat ediki bular zulm imperiyasini qurib bo'lgan edi ular oltmishinchi e, yillargacha hattoki ayrim shtatlarni ikki ming o'n uchinchi yilda o'sha rasmiy quldorlik bilan bog'liq oxirgi norma olib tashlandi ikki ming o'n uchinchi yilda ya'ni ular asta sekinlik bilan zulmni yengib keldi ya'ni tizimli zulmni yengib keldi endi bular boshida zulm imperiyasini tuzib qo'yib undan keyin birdaniga bir, bir besh o'n yilni ichida bir erkin jamiyat tuzmoqchi bo'lishdi bu bunda ishlamaydi bu ya'ni bunda tabiiy boyagi bir muzlab turgan narsaning ustiga qaynab turgan suv quyganday bir vaziyat vujudga keladi shuning uchun bu yerda amerikaning farqi shundan iborat edi rahmat ixtiyor aka boyagi referendumda meni qiziqtirgan jihati qarang ukraina va masalan rossiyaning o'zida aholining yetmish boya saylovchilarning yetmish foizidan ozgina masalan rossiyada yetmish biru o'nda uch ukrainada yetmish o'nda ikki foiz odam ssssr saqlab qolinishiga ovoz beryapti ya'ni bularda eng ko'p qarshilar eng ko'p qarshilar qarang turkmanistonda to'qson yetti o'nda to'qqiz foiz odam yoki masalan tojikistonda to'qson olti foiz o'zimizda ham o'zimizda ham kamemas to'qson uch o'nda yetti foiz bu hayron qolasan eng ha, en ko'p zulmni bular ko'ryaptiku o'zi boshqa okay. respublikalar hmm. lekin demak o'sha davlatlarda boyagi rahbariyati o'sha paytda moskvada o'sha moskva bilan tili bir o'sha eski nomenklatura boyagi partiya nima deydi liderlari xohlamayapti hokimiyatni qo'ldan chiqarishni xohlamayapti hokimiyat mana gruziyaga qoyil qolish kerak bo'yi umuman qatnashmayapti ham hatto bu referendumda demak noqonuniy edi biz biz umuman qonunlashtirishda ishtirok etmaymiz tan olmaymiz hatto referendum uni deyapti referendumdan so'ng yangicha endi sssr saqlab qolishiga ovoz berdiku asosiy aholi demak ssr saqlab qolinishi kerak referendumdan so'ng yangicha isloh qilingan ittifoqni tashkil qilish masalasini hal qilish uchun nava novoогореva jarayoni boshlanadi bu mixail sergeyevich gorbachevni sssr prezidentining novоогорева degan joyi bor moskva atrofida shu yerda uh, dachasi nima deydi haligi davlat davlat oh, dachasi bor davlat dala hovlisi dala hovlisi shu yerda yig'ilib boyagi butun sovet rahbariyati boshqa respublikalar rahbariyati nовоогоревa jarayoni boshlandi yangi loyiha sssrni yangicha formatda tuzish bu jarayonda yangilangan sssrni tashkil topishi bilan yakunlanishi kerak edi aslida va moskva atrofida boya aytib o'tdim ssr prezidentining qarorgohida e, e, to'planib muhokama qilish jarayoni boshlanadi bu jarayon 1991 ming to'qqiz yuz yilning yigirma aprelidan boshlangan dastlabki birinchi yig'ilishda Gorbachev, e, lukyanov SSR oliy soveti raisi e, ikkinchi odam gorbachevdan keyin rafiq nishonov nishonov e, o'zbekistondan ketib o'sha paytda millatlar sovetining e, raisi edi sssrda va sakkizta respublika qarang rsfsr ukraina belarussiya qozog'iston ozarbayjon qirg'iziston tojikiston va turkmaniston rahbarlari va o'n yettita avtonom respublika oliy soveti raislari ishtirokida ssssrning -nə yangi nomini e, ko'rib chiqadilar byudjetini e, soliq tizimini va xullas boshqa masalalarni e, shu yerda muhokama qiladilar lekin bilmadim o'zbekiston rahbari bormagan ekan birinchi yig'ilishga o'sha islom abdug'anivich karimov o'sha paytda borilmagan juda to'g'ri qilganlar muhokamalar boshlanadi munozaralar ham bo'ladi asosan munozaralar sssrni nomini abiraturasator aka bir narsa aytay islom karimov bormaganligi gorbachev bilan orada ixtilof yuzaga kelgan xabaringiz bo'lsa chunki o'zbekistonda o'sha vaqtda prezidentlik saylovi bo'lgan to'qson birinchi mart prezident saylovina halii oliy sovet to'qson birinchi yil aynan o'sha boyagi referendum bilan birga o'zbekistonda prezidentlik lavozimini joriy etish masalasi ham ko'rilgan va konstitutsiyaga o'zgartish kiritgan va va sssr tarkibida ikkita prezident bo'libqolgan ikkta prezident bo'lib qolgan o'zbekiston rahbari ham prezident deb atala boshlagan shuning uchun ham gorbachev uncha xohlamagan shunday shunday chunki chunki u yerda ikkita prezident yig'ilardida bo'lmasa ya'ni ikkita prezident prezident gorbachev prezident karimov endi garbachev ming demokrat bo'lmasin o'sha misha baribir baribir aytadiu yoqmaydida endi albatta haligi sessiyada islom abuvaniyevichni bir gapi bor sessiyaga o'sha borganda garbachov kesatib ekan mana bizda yana bitta prezident bor deb mana shunday kesadi endi karimov albatta qattiq unga javob bergan agar yana shunaqa hazillar shunaqa gaplar bo'ladigan bo'lsa men keta qolaman bu yerdan degan navagarovga mana qarang nega borilmagan chunki hmm. hmm. u yerda ikkita prezident bo'lib qolari <laughs> shunday e, oradan biroz o'tib to'qson birinchi yilning uchinchi e. iyunida ikkinchi yig'ilish bo'lib o'tadi novo bu safar gorbachev yangi ittifoq shartnomasini nima deydi parda ortida ya'ni gilam ostida olib borishga harakat qiladi birinchi yig'ilishda demokrat ancha demokratlashgan sifatda bo'ladida <laughs> u uh, yerda qanday nomlar uh, taklif qilingan masalan soyuz nima deydi содружество независимых ha, yo, hamdo'stlik yo'q yo'q hamdo'stlik emas hozir aytaman e, nima deydi mana bu suveren hmm. sovet suveren ittifoqi e, respublika baribir sssr nimasi qolardida faqat suveren so'zi o'zgarardi oh, ran sotsialistik emas o'sha suveren so'zi sotsialistik e, o'rniga nima qiladi e, endi yo'q yana bir işte, nechta nimalar bor edi variantlar bor edi ammo birinchi yig'ilishda o'n yettita -tâ aytdimku avtonom respublikalar rahbariyati ham yig'ilgan o'sha -ul ular o'zlarini huquqlarini talab qila boshlaydilar <laughs> gorbachevga albatta bu yoqmaydi qolgan respublika rahbarlariga m bu yoqmaydida hammasi qoraqalpog'iston bu yoqda nanv qilyapti rossiyani o'zini ayniqsa tatariston u yoqda katta vakolatlar so'rayapti u kimga yoqadi natijada ikkinchi yig'ilishda gorbachev endi подковерный ya'ni gilam osti o'yinlarni olib borishga majbur bo'ladi chunki iloji yo'q endi qarang o'zi e, endi buzyapti nimani shartlarni e, yangi ittifoqni sovet ittifoqi suveren respublikalar deb nomlanish tarafdori edilar sovet ittifoqi suveren respublikalari e, bu nomga sssr oliy sovetining raisi lukyanov qarshi chiqadi lukyanov gorbachev bilan dastlab pinxona oppozitsiyada bo'ldi ya'ni muxolifatda keyin ochiqchasiga dushmanlikka o'tadi ikkalasi bir biriga lukyanov eski gvardiya e, sssrni saqlab qolish tarafdori edi gorbachev yangi davlat qilamiz deyapti lukyanov yo'q o'sha sssrni saqlab qolish kerak oldingi qiyofasida e, u sssr oliy sovetining to'rtinchi sezdiga ro'kach qilib xalq vakillari sssrning eski nomini saqlab qolishga ovoz berganligini aytib yangicha nomlanishga qarshi chiqadi parlament qarshi deyaptida <laughs> seni nimangga sssr eskicha qolishi kerak deyapti lukyanov <laughs> shuningdek <laughs> ittifoq subyektlari soliqlar va konstitutsiya bo'yicha muhokamalar qizib ketdi mana qayerdan kelib chiqdi haligi e, bir biridan tafovut nifoq hmm. konstitutsiyada umuman soliqlar qanday bo'lishi byudjetga qanday pul to'lanishi moskvaga boradimi asosiy qism yo e, o'zimizda qoladimi mana qayerdan kelib chiqdi e, nifoq E, bu ikkinchi yig'ilishda anchadan beri shakllanib kelgan boyagi inqiroz prezident va lukyanov o'rtasidagi nifoq ochiq fazaga kirdi uchinchi <laughs> oxirgi yig'ilish o'sha navaaaa jarayonlarining e, oxirgi yig'ilishi o'n yettinchi iyun kuni bo'ladi oxirgi yangi ittifoqni tuzish bo'yicha tayyorlov jarayoni bo'lishi kerak edi endi yani bo'ldi loyiha tuzildi uni onu... taqdimot marosimi bo'lishi kerak di bu yig'ilishda avtonom respublika rahbarlari va respublika rahbarlari o'rtasida ochiqchasiga qarama qarshilik kelib chiqadi hmm. asosan byudjet va boyagi soliqlar masalasida e, yigirma uchinchi iyul kuni suveren davlatlar ittifoqi shartnomasi tayyor ekanligi e'lon qilindi bo'ldi suveren davlatlar ittifoqi deb da nomlanmoqchi bo'lgan ekan qarang suveren davlatlar ittifoqi shartnoma tayyor deb e'lon qilindi союз советских суверенных республик baribir o'sha sssr nomi qolar ekanda aytadiku bir aylanib keldikda endi farqi yo'qda da bir dam oldik bir bitta harf e, bitta nima o'zgaryapti союз sovetskiy социалистических o'rniga суверенных respublik baribir o'sha abir abiratura sssr bo'lib qolyapti hammasi joyiga qog'ozbozlik ko'paydi degan bunda qarang bu nimadan darak beradi bu yangi sssr bu eski sssrdan bu sssr nima farqi bor degan savol tug'iladi yangi sssrda respublikalar huquqlari oshirildi hmm. boyagi o'n beshta respublika endi aa ularendi to'g'ri ular tan olmayaptikuuzii endi vakolat oshirildi bularni vakolati nimasi huquqlari oshirildi nima deydi bu o'sha davrda yumshoq federatsiya bo'lishi ko'zda ko'zga tutilgan edi ammo lukyanovning talabiga ko'ra bu qarorlar SSR oliy sovetida ko'rib chiqib ratifikatsiya qilinishi talab qilinadi ko'rdingizmi lu mana gkchp nima uchun u vaziyatdan foydalanmoqchi bo'lyapti cho'zmoqchi bo'ladi lukyanov GKCHP tepasida o'sha turibdi o'zi aslida lukyanov turibdi Seri kardinal sifatida u ataylab cho'zyapti hozir emas deyapti oldin buni ko'rib chiqaylik keyin demak bu ishlar yozda bo'lyapti ha yozda aynan qarang o'sha avgust voqealardan ozroq biroz oldin yigirma uchinchi iyul kuni lukyanov aytyapti shoshmanglar deyapti buni sssr oliy soveti nimasida ko'rib chiqib keyin ratifikatsiya qilishimiz kerak deyapti yigirmanchi o'ttizinchi iyul kunlari nova mixail sergeyevich gorbachev boris nikolayevich yelsin rossiya prezidenti va qozog'iston rahbari nursulton abishevich nazarbayevlar uchrashadilar va bu loyihani muhokama qiladilar ko'ryapsizmi o'ttizinchi iyul kuni bo'lyapti <laughs> nechta odam uchalasi gorbachev yelsin nazarbayev <laughs> bu loyihani muhokama qiladilar va uni imzolash uchun to'qson birinchi yilning yigirmanchi avgustiga belgiladilar <laughs> <laughs> yigirmanchi avgustda imzo hammani chaqiramizda imzolatamiz deyapti sssr yangicha mana gkchp bo'lmaganda balki ssr yangicha formatda bo'lishi ham mumkin edi saqlab qolishlari ham mumkindi bu eski gvardiyani o'zini uz xatosizini <laughs> ya'ni gkchp qilib battar dabdalas aytganimku xruchev o'zini xatosi bilan ketgandi deb bular ham o'sha o'zini oyog'iga o'zlari turyapti o'zi avtokratiya nimasi xato qilish aniq faqat qachon degan savol bo'ladida ya'ni totalitar rejim albatta xato qiladi albatta xato qiladi deysiz va bu masala ya'ni bunaqa qilmaganda ham saqlab qololmasdi mening nazarimda chunki ixtiyor aka mana masala shundaki sssrda haqiqatdan ham demokratik jarayonlar boshlanganda va bu kutilmagan narsalar bu ıı, bunday siyosiy tafakkur yo'q bu davlatlarningd bu rahbarlarni shuning uchun bularni noto'g'ri qabul qilgan mana shunday kelishuvlar boyagi prezidentga nisbatan haqiqiy opponent bo'lish masalalari aynan demokratiyaga xos xususiyat keyin yana bir narsa bor har qanday erkinlik ne'mat bilan ta'minlanishi kerak ya'ni davlatga uh, fuqaroga erkinlik berdimi yoniga yani yani. <laughs> uh, esr pul ham berishing kerak shuncha qo'pol qilib aytadigan bo'lsak chunki erkinlik degani bu o'sha pulni sarflash degani sssrda esa pul yo'q bir tarafdan erkinlik beryapti ikkinchi tarafdan pul yetkazib berolmayaptiva sssr gayrito'aka texnologik jihatdan eng qaloq davlatlardan biriga aylanib bo'lgan edi bu ham ya'ni umumiy dunyo miqyosida oladigan bo'lsak o'tirib bo'lgan edi texnologik jihatdan ya'ni bu mahsulot ishlab chiqarish nuqtai nazarini aytayotganimiz yo'q balki zamonaviy texnologik ishlab chiqarish masalalarida demak butun dunyoda orqada qolib ketgan bir davlat edi va bu tabiiyki mana shu inqirozni qulashni tezlashtirdi endi ruxsatinglar bilan bugun ko'rsatuvni shu qismida tugatamiz ixtiyor aka biz o'zi o'ylagan edik o'zi bir ko'rsatuvda ssrde katta davlatni tugat olmasak kerak degandik endi yani, ikkita <laughs> ko'rsatuvni ham tugata olmadik yo' bu aniq edi ya'ni bizda uh, hurmatli muxlislar keyingi ko'rsatuv aynan shu masalada bu gkchp bilan boshlanadi hmm. ya'ni biz mana shu voqeaga yetib keldik chunki bu voqeani o'zi bir katta masala chunki to'satdan o'sha gkchp hmm. bu yerda bu uch hmm. to'rt kunlik to'polonlar hmm. uh, uh, ya'ni va u yerda qiziq jihati hamid aka u yerda sizga katta savol bor qanday qilib totalitar davlatning huquq tartibot organlari yutqazib qo'ydi axir gkchpda hammasi kattakonlar ediku ixtiyor aka shundaya mudofaa vaziri deysizmi kgb rahbari deysizmi qanday qilib mana shunday endi obro' desam yaxshi ma'noda ishlatilgan bo'ladi juda bir avtoritet odamlarda endi mana shular yutqazib qo'ydi axir ular istalgan davlat rahbarini o'sha davrda ag'darib ham yuborgan kerak bo'lsa masalan andropov kgb rahbari bo'lganda brejnev deyarli oxirgi davrlarni boshqarmagan deyishadi andropovni gapi gap bo'lgan deyishadi oxir oqibat mana rashidovni boshiga ham qancha muammolar tug'dirdi mana shu anr ya'ni mana shu savollarga keyingi ko'rsatuvda javob olamiz lekin lekin bugun sizlarning maruzangiz tugadi endi muxlislarning savoli shu darajada ko'pki biz albatta biz muxlislar sizlarni juda yam yaxshi ko'ramiz hurmatli muxlislar juda yam yaxshi ko'ramiz sizning savollaringiz marhamat ikkita ekspert tarix siyosat faqat mavzu bo'yicha keling shu mavzuni mana shunday bir chiroyli qilib olib chiqaylik mavzu bo'yicha savollar ho'p demak ha, e, ha boya bir savol yubordingiz qarang <tariño>, uh, nima uchun uh, brejnev andropov chernenkolar avlodi falon kompaniya raisi yoki falon milliarder degan gap yo'q yoki ular shu darajada halol ishlaganmi deb savol berishibdi ixtiyor aka tarixiy yo'q yeah, yeah, albatta uh, ular juda ham endi halol deb bo'lmaydi to'g'ri endi uh, ko'pchilik o'sha sovet ittifoqi tarqagandan keyin mana bu yangi oligarxyani paydo bo'lishi shunga nisbatan ularni go'yoki okay, halol deb o'ylaydilar aslida unaqa emasku ha yana bir narsani aytib ketaylik hurmatli muxlislar mm -hmm. sovet davlatida shunday bir qadriyat bor edi buni bemalol qo'shtirnoqchida de deyish mumkin avvalgi rahbarni supurib tashlash degan qadriyati bo'lgan mm -hmm. ya'ni uni avlod ajdodi ham normal ishlarda qolmaydigan darajada supurib tashlashardi masalan stalindan keyin uning qizi keyinchalik amerikaga ketib qoladimi juda <cüküde> qiziq hammasi uh, deyarli uh, stalindan tortib o'sha hammasi uh, mana qara mana stalindan keyin mana stalin ketdi o'ldi stalin va ellik uh, to'rtinchi yilmi yigirmanchi syez ellik to'rtinchi yil yigirmanchi syez bo'lyapti stalinni umuman uh, juda yomon rahbar ekanligini e'tirof etib tamom qilishdi shundan keyin uni avlodlari biror bir joyda ishlaydimi yo'q albatta yo' albatta butun malomat yog'ilib tamom bo'ldi oxir ah, oqibat shuni ortidan xitoy bilan ham sovet davlatini munosabatlari buzilib ketdi shu darajaga bordi keyingisi xrushchev o'zi to'g'ri sssrning yagona rahbari sekingina taxtdan tushirib qo'yishgan uchi u nima bo'ldi uni ham nimadir qila olmasdi o'g'li endi o'g'li o'zi olim edi o'sha otasining kundaliklarini chet elga chiqargani uchun qancha mana masalalar bo'ldi ho'p undan keyinchi brejnev brejnevni avlodlari halol ishlagan deyishdan juda yiroqmiz chunki uning qizi bilan bog'liq mashmashalar ya'ni brejnevni qizini tillalarimidi ixtiyor aka shunday o'sha kvartiralar masalasidagi boyagi afyoralar bu juda yam e, dahshat toza emas bular keyin andropov keldi hammasi brejnevni avlodi tozalandi ya'ni sovet davlatida o'zidan avvalgilarni umuman tozalab tashlashgan shuning uchun ulardan nimadir qolishi juda qiyin edi endi to'qsoninchi yillardagi haligi bo'la bo'l bo'lishadigan vaqtga kelganda ulardan hech kim yuqorida qolmagan edi shuning uchun ya'ni ular juda judayam bir e, a bu yerda bir narsani unutmaslik kerak ya'ni sssr yopiq davlat ekanligi ko'pincha unutiladi ya'ni to'liq germtiklangan ya'ni axborot olish axborot olish imkoniyati yo'q birinchidan o'sha elita haqidagi axborotni olishni imkoniyati yo'q va ularda sssrda oligarxlik bu qonunchilikda bor edi ya'ni yuqoriga ko'tarilgan odamda volganing bo'lishi uning dala hovlisi bo'lishi uning yeah. <güzik> uh, davlat ta'minotida turishi bu oligarxlikni bildiradi faqat o'sha nimaga siyosiy tizimga implementatsiya qilingan oligarxlik edi bu ya'ni ular juda yam yaxshi yashashgan juda yaxshi yashashgan lekin o'sha nimasi bor ya'ni qonunga kiritib qo'ygan mana shu narsalarga siz kolxozchi bilan obkom sekretarini tenglashtirib bo'lmaydi bularni bular haqiqiy uzr hamidjon oddiy misol mana bu ishdagi ishq filmida eslasangiz haligi keladiku nima haligi shvetsariyadan shvetsariyadan zam direktori bo'lib keladiku direktor o'rinbosari bo'lib nima navaz yo'q ha аоlo'ynagan yo'q yo'q o'ynan o'sha esingizda bo'lsa uyiga olib kelib ko'rsatadi shvetsariyaga interyerlar boshqacha volga tagida ko'ryapsizmi haligi aytadikuan o'tir bolakay dey deydiku u bechora umrini oxirigacha <laughs> ishlasha u ololmaydi volga uni direktorida ham yo'q kerak bo'ladi u direktorida ham yo'q uni yashashini ko'ring qarang qanaqa ana hammasi kelib unga k osib turai o'sha yani. payt bo'lgan albatta ajralish nimalarbor lekin boyagi aytganlaridek axborot ah, yo'q ma'lumot evet. yo'q aynan o'sha odamlargaham mustaqillikdan keyin mana e, sssr parchalangandan keyin o'sha odamlar millionerlarga katta boylarga aylangan katta boylarga ya'ni yaxshi yashashning turi işte. kam bo'lganda ya'ni hozirgiga o'xshab zekrdan tortib lamborjinigacha yo'q u volga bo'lgan payt <laughs> <laughs> tamom eng zo'r moshina de volga bo'lgan jiguli bo'lgan sen agar boyligingni ko'rsatmoqchi bo'lsang u volgani spirtda yuradigan qilgansan yoki ichini shunaqa qilgansanki aytadiku volgani kapotini tagida mersedesni motori turgan ekan hozir ixtiyor aka qiziqda masalan mana o'sha paytda mana bizlar yoshligimizda ham pepsi degan narsa juda tansiq bo'lardi pepsi toshkent suvga qo'shib ichardi u hozirgi taqqoslaydigan bo'lsang ular o'ylashadiki mana shu mana ham hammaning uyida pepsi borku hozir yashash darajasi tenglashib qolgan lekin o'sha paytda bu haqiqiy oligarx bo'lgan bolar oddiy mana o'sha gargazani hibsga olishganda sakson ikkinchi yil u hmm. hali bu partiyani yirik yuqori elitasi ham emas o'sha kadrlar bo'limida ishlagan odam gargaze tasavvur qiling besh million so'm sovet puli topiladi besh million yigirma kilogram brilliant va javohirlar topiladi <laughs> bu ham holva u yerda haligi nima deydi bebaho kartinalar rasmlar rembrandt rafael ular millionlab dollar turadi. mana ichki ishlar vaziri Shol nima shurbanov churbanov yo'q yoylk shuni ham keyin hali andropov rais bo'lgandan keyin uni ham ishdan bo'shatib uyini tintuv qilishganda kartinalar ketadi-ku. shunday shunday u ko'pchilik endi pul bilan endi to'g'ri u paytda katta uy qurish qura olmasdi. chunki sotsialistik nimaga to'g'ri kelmasdi, kelmasdid qo'yib bersa u paytda shunaqa qurisharid просто qo'yib berishmagan xolos Xo'p, savollarni davom ettiramiz yana ssssr tuzilsa shimoliy koreya ham qo'shilishi mumkin yo'q bu ssssr tuzilsa degan gap yo'q hurmatli muxlis bunday gap' yo'q u hom hayol bo'ldi endi ho'p nimaga o'zbekistonga paxta tanlab olingan stalin stalinning jinoyati bu hurmatli muxlis fayzulloh xo'jayev aytgan ey meva chevani bizga beringlar mayli xomashyo yetishtirish bo'lsa meva cheva yetishtiramiz desa yo'q o'zbekistondan bizga paxta kerak degan jinoyatchi stalin shu o'ylab turilib genosid qilingan mana shu paxta menimchapaxta bilann quritadi deb o'ylaganda ular bo'lmasa nega ukrainada ham paxta ekib bir deganda kechib yuborishgan bunaqa nima deydi tinmasdan ochilaveradigan narsa bizga u o... kerak emas ikki bukilib teriladigan narsa bizga kerak emas ukrainlar voz kechib yuborgan paxtadan bizda qolib ketgan ho'p turkmaniston o'zbekiston bir <laughs> davlat turkiston tuziishiga kim qarshilik qilgan sovet davlati qarshilik qilgan albatta chunki kuchli turkiston ularga umuman kerak emasdi edi turkiston muxtoriyatini nima qilishdi işte? qonga botirishdi işte. to'g'ridan to'g'ri doğru qonga botirishdi işte, bular turkiston muxtoriyatini ya'ni u mustaqil respublika ham emasdi muxtoriyat edi shuni shuni qabul qila olishmadi chunki kuchli bo'lib qolardida tasavvur qiling markaziy osiyoda bitta katta turkiston u bu dahshatli demokratik davlat edi ha yana demokratik davlat ularni nimasiga ham to'g'ri kel qizil terror bilan boshlangan ssr ga qanday qilib demokratik turkiston kukmatni ichida yahudiylar ham bo'lgan ha bo'lgan nega qolgan avtonom ya'ni rossiyadagi davlatlar mustaqil bo'lmagan endi ular o'sha vaqtda ham rossiya tarkibidan sssrga qo'shilgan edida ular ya'ni u avtonomlar sal boshqacharoq ularni tizimi hop bir necha chet ellik o'zbeklar ahiska turklariga qilgan qirg'in uchun rasmiy uzr so'raylik deb shu narsalarni eslamaslik kerak hurmatli muxlis turklar hammamiz qardoshmiz endi o'sha vaqtda rosa fitnani fitnalar bo'ldi o'sha farg'onadigi masalalarni aytayotgan bo'lsak u rosa fitnalar edi masalan bunday desa hozir mana o'sh voqealari bor u bor bu bor hozir shu narsani eslamay turaylik endi to'g'ri bu hammasini o'zini o'rni bor lekin hozir biz birlashadigan vaqtimiz ho'p islom karimov o'zbekiston mustaqilligini e'lon qilganda kim o'zbekiston sssrning prezidenti edi islom karimov hop stalin vor zakonlarni o'ylab topgan bo'lishi mumkin u o'zi jinoyatchi bo'lan o'zi o'sha vor zakon degan ijtimoiy hodisa bu uh, ma'lum bir qatlamni qamab keyin ularga ijtimoiy foydali mehnatni qildirish orqali vujudga kelgan narsa nimalar ah. geyslarni boshqa narsalar shularga qurdirgan ah. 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 hop angliya manfaatdormidi sssrning parchalanishidan yo'q yeah, angliya bilmadim bu haqida ma'lumot bizda hozircha ho'p o'zi aqsh ham menimcha manfaatdor bo'lmagan shekilli ha o'zi ular uchun kutilmagan ham bo'ldi xato deb hisoblashadiku ham sssr parchalanganligi hop ho'p xitoy va sssr bularning farqi bormi Uh, ssr bu to'liq uh, totalitar davlat siyosiy jihatdan oladigan bo'lsak totalitar davlat degani bu uh, proyekt davlati ya'ni uh, g'oya ma'lum bir g'oyada bu yerda uh, yagona shaxs boshqaradi uh, xitoy ham shunga yaqinlashib ketyapti lekin xitoyni farqi shundan iboratki bu bozor plyus avtokratiya ya'ni siyosiy rejim oldingiday qolgan lekin uh, bozorni qabul qilishgan va uh, uh, sssrdan farqi shundan iboratki bu texnologik rivojlangan davlat ya'ni sssrni xatolarini takrorlamadi va sssrning xatosini yana bittasini takrorlamagani uh, xitoyning tashqarida zulm qilmasligi tashqarida zulm qilmadi u ya'ni deylik uh, bu masalan afg'onistonda urush qildim pragani qonga botirdi sssrning o'sha nimasini tezlashtirib yuborgan jarayonlardan biri shu xitoy bu narsalarni juda yaxshi o'rgangan kamchiliklarni ssrni rahmat sotsializm o'zi kelajagi bormi axir yaxshi g'oya ediku sotsializmni bu liberalizmning bir nimasi ya'ni liberalizmdan vujudga kelgan bir g'oya ekanligini unutmaslik kerak sotsializm bu natsional sotsializm bular hammasining tagida utilitarizm va liberalizm yotadi va bugun umumiy inqirozini kuzatyapmiz bu masalalarni o'sha gitlerning o'sha natsional sotsializmni yo'q bo'lib ketishi va keyin kommunistik davlatlarning inqirozga yuz tutayotganligi bu umumiy o'sha ildizining uning fundamentlarining mustahkam emasligidan dalolat beradi demokratik sssr yashay olmagandek demokratik rossiya ham yashay olmaydimi bu savol bor chunki bunday ulkan hududda va deylik nemsov va uning atrofidagi insonlarning yana bitta nimasi islom omili bor davlatni de demokratik yo'l bilan boshqarib bo'lmaydi deyiladi va ular bugungi kunda bunday multi millatli davlatni boshqarish uchun federalizmni taklif qilyapti endi bu tuzilish shakli lekin demokratiya o'ta murakkab bo'ladi nimada agar qilmoqchi bo'lsa ham ya'ni bu yerda juda yam katta fikrlaydigan xalq ham tushunadigan bir tarbiyalangan xalq kerak bo'ladi nega bizning jamiyatda maishiy maishiy muammolarga doim o'ralashib qolamiz yoki ya'ni maishiy darajada fikrlaydigan bo'lib j bunchalik o'zimizni kamsitib yubormaylik hurmatli muxlis ya'ni nega maishiy jamiyat bo'lib qoldik bunda sssrni qanchalik ayblasak bo'ladi deb savol beribdilar endi sssrni ayblaymizmi yo'qmi bu boshqa masala bizga qo'rquv o'tib keldi qo'rquv bilan yashaydigan xalq iste'molchi ya'ni maishiy bo'ladi ya'ni iste'mol degani bu maishiy degani maishiylik degani ya'ni bizda qo'rquv bor va biz uh, mante ham aytadi buni iste'molga uh, urg'u beramiz uh, va shunga uh, o'xshash masalalar ya'ni bu uh, to'g'ri aytasiz ya'ni bu o'zi o'zbeklarga xos masala emas bundan chiqib ketsa bo'ladi va yana bir narsa hozir esimga tushdi esimdan chiqib ketishiga sal qoldi bu siyosiy qarorlarni qabul qilishda ishtirok etmaslik agar biz siyosiy qarorlarni qabul qilishda ishtirok etmasak maishiylikka o'ralashib qolamiz ho'p sizdan iltimos qilishibdi kissenjerni diplomatiya kitobini tarjima qilishni Uh, diplomatiyani menga bir qismini tashlab berishdi bir jamoa uh, bir yosh yigitlar boshlagan ekan ko'rib chiqyapman o'zi kamchiliklari bor vaziyatdan foydalanib bir narsani so'rab ketaylik tasavvur qiling rus tilini bilaman ingliz tilini ham bilaman deylik tarjimonlar tarjimon dasturlar ko'p masalan men ham bemalol kitob tarjima qilib bersam bo'ladimi yo'q hozir bugungi kunda shu uh, narsani uh, bir aniqlik kiritib ketaylik hamma hozir kitob tarjima qilyapti mana shu muammo bor ya'ni ayniqsa siyosiy kitoblar tarjimasida bugun juda judayam katta men kamchiliklar ko'ryapman masalan qora qush kitobi nasim talibni juda judayam yomon tarjima qilingan yumshoq qilib aytganda chunki bugun o'sha zamonaviy texnologiyalardan foydalanish kerak lekin bu tarjima degani emas bizaga yordam beradi ular faqat masalan mana shunday chop etilgan juda yam foydali kerakli bir kitobda vayrat uja shunday jumla bo'lgan экономический srреда bu iqtisodiy muhit degan iqtisodiy muhit ya'ni sreda deganda muhit nazarda muhit bu o'zbekchaga iqtisodiy chorshanba deb tarjima qilinyapti iqtisodiy chorshanba ya'nib konsept degan so'zni konsert deb tarjima qilinganligini ko'rganmiz bu siyosiy kitoblarda bu, ka, deygen, sözde, bu, bu. A, yana masalan Da, bir narsaga urg'u berish kerak birinchi marta tarjima qilinayotgan kitobni siyosiy kitob olmaslik kerakda ya'ni bu siyosiy kitoblar juda judayam murakkab undan tashqari har bir xalqning siyosiy jarayonlarni tushunish yo'nalishi bor metaforalarni ishlatish bu so'zlarni ishlatish ruschada boshqa tushunadi ingliz tilida boshqacha tushunishi mumkin shuning uchun deylik agar birinchi marta tarjima qilinayotgan bo'lsa ham albatta bir politolog kuchli bir politolog uning mas'ul muharriri bo'lishi kerak albatta shuning evet. uchun e, bu juda ham murakkab masala e, lekin tarjimalar ko'payishi kerak baribir al chunki tarjima bo'lishi kerak e, hali tarjima qilinmagan kitoblar juda yam ko'p keyingi savol ajoyib savol sssrni qayta tiklash rus elitasi orzusimi yoki bir avtoritar insonning niyatimi menimcha elitasi bo'lsa kerak bitta avtoritar odamga ge qaramasa kerak baribir endi rossiyani personalistik avtokratiya ham deyiladi personalistik avtokratiya degani ixtiyor aka gapingizda jon bor deylik masalan putin deganda putin nazarda tutiladi ya'ni bir shaxs bitta shaxsmas bir shaxsn nomi bilan aytilgan masalan maoizm deyiladi mao lekin u shu o'zining shaxsiyatinin atrofida tizim vujudga keltirgan to'g'ri bu ya'ni tizimning istagi lekin bu putinizm deylik butun oldingi sssr hududini qamrab oladigan bir shaffof bir g'oyalar taklif qil olmaydi baribir ixtiyor aka sizga savol berishibdi sssr nega afg'onistonga kirib kelgan eronga emas shunaqa ham qo'rqinchli savol bo'ladimi hurmatli muxlis o'zi afg'oniston kirgani yomon edi endi bundan ham katta bo'lgan eron yaxshi emas endi afg'on o'sha siyosiy muhit o'sha afg'onistonda bo'ldi asosan o'sha y imkon berdi imkon eronda eron inqilobi bo'lganda eron o'zi kirib kelishi mumkin edi xudo edikeyin ixtiyor aka yana bir ikkita omillar bor eron bu siyosiy millat edi hmm. ya'ni eron o'zining hmm. yaktil tarixiga davlatchilik hmm. asoslariga hmm. texnologiyasiga umumiy siyosiy tafakkuriga mm. ega bo'lgan siyosiy millat u yerga kira olmasdi yirik davlat hamda ya'ni sakson million hududi kichkina bo'lgani bilan u bu uning tarixi o'nta sssrni sig'dirib yuborishi mumkin lekin nima haqida afg'oniston haqida unaqa olmaymiz birinchidan siyosiy millat emas ikkinchidan vertikal yo'q siyosiy vertikal yo'q desak noto'g'ri bo'ladi kuchli emas uchinchidan texnologik rivojlangan emas va yakdil umumiy tarixga ega emas yarmi o'zbekistonni tarixi yarmi eronni shunaqa shunaqa shuning uchun u yerga kirib borish qulay edi va o'zi nima zona bo'lganku to'ppato'ri bufer zona bo'lgan mao stalindan ham yomonroqmi baxtiyor e, aka qarag qurbonlar soniga tarixiy tarixiy jihatdan tarixiy jihatdan uh, uh, menimcha yomonroq bo'lsa kerak mao chunki ma uni uh, siyosati aqlsizlarcha masalan uh, stalinniki baribir sssrni o'sha industriyalashishga olib keldi uh, g'alaba qozondi urushda stalinni to'g'ri repressiv siyosati bor edi lekin u baribir sovet ittifoqini yuksalishiga olib keldi bunikida na xitoy yuksaldi qaytanga qancha aholi hatto sovet ittifoqi o'sha stalin davrida repressiya qilinib qatag'on qilingan aholidan kerak bo'lsa bir necha barobar ko'p xitoyda qurbon bo'lgan hamid nega mao stalindan yomon bo'lib ketdi yoki shogird ustozdan o'tadimi doim o'zi mao masalasida bir narsani tushunish kerak xitoyda qilingan uh, uh, bitta xato uh, deylik ya'ni ssrda qilingan bitta xato o'nta odamni o'ldirsa xitoyda qilingan bitta xato mingta odamni o'ldiradida odam ya'ni ularni uh, ko'lami uh, keng uh, bo'ladi o'zi aslida diktatorlarni solishtirish uh, ham noto'g'ri ya'ni qaysi yaxshi edi qaysi yomoni ya'ni hammasi millionlab odam o'ldirgan ya'ni endi bittasida masstab kattaroq bittasida kichkina chunki popotni olaylik masalan kichkina kambojada ha agar o'sha ssr rahbari yoki xitoy rahbari bo'lganda tasavvur qilavering uni nechta uch to'rt yil ichida uch yarim million uch yarim million daxsha kambodjada ham shunaqa keyin masshtab kichkina aytan unda ixtiyor aka yana mauni yana bir jihati bor maudan keyingi siyosiy jarayonlar ya'ni umuman siyosatning olib ketilishi bu jiddiy sinishlarsiz ketdi undan keyin kelgan nimalar mauni yomonlab tashlamadi ma'lum bir yumshatishlar orqali amalga oshirildi shuning uchun ham bugungi o'sha xitoyni ko'ryapmiz bizlar agar rossiyadagiga o'xshab ketganda bunaqa bo'lmasdi pachara parchalanib ketishi mumkin edi hozirgi rahbari ham mao bu haqiqiy boshida den siope edi kelgan paytda endi mao endi mauga aylandi hop otasi repressiya qilgan buni hozirgi singlim endi ko'p qolgan savol kaddafi islom bilan sotsializmni qo'shib jamahriya qilgan edi bu haqda deb so'radi shunday shunday u bir уникальный bir mutlaqo bir nima deydi hech mean, qayerda yo'q tuzum edi bu hozir eronnikiga o'xshab ketadimi yo yo'q yo'q bu sotsialistik nima deydi islom sotsialistik islom bu mutlaqo boshqacha nima edi ko'rinishga ega eaun hmm. demak bildikki islom sotsialistik bo'lishi mumkin Mumkun emas ekanda ya'ni liberal paradigmaning ustiga islomni qurib bo'lmas ekanda ya'ni ya'ni bir ko'k kitob bilan deylik davlatni balki shuning uchun arab albat qo'llab quvvatla albatta ya'ni bu jaahreya juda yam katta boylik ustida va erkinlikni to'sish ustida yoshlarni tinglamaslik ustida qurilgan davlat to'g'ri bu turli xil munosabat bildirish mumkin lekin xatolari ham ko'p edi ho'p tataristonnga hurmatli o'g'liz tatariston bu o'sha rossiya federatsiyasi tarkibida sssr ichida ham uning tarkibida bo'lgan hozir ham mustaqil bo'lishi juda ham qiyin chunki to'rt tarafdan rossiya bilan o'rab olingan shuning uchun bu yelsin bilan osha mir temur shaymiyev o'rtasida juda katta nimalar bo'ladi hali bu keyin ko'rsat alohida q haligi yelsinni gapi borku istaganingizcha mustaqillik oling lekin haligi nima deydi siyosiy anaqa qilib qo'ymang mabodo rossiya bir kun parchalansa bu siniq tataristondan boshlanadi uni shunday ho'p mustafo kamol ota turk sssrga do'sti bilmadim lekin qanday foydalanishni bilardi ho'p amir olimxonlar boshqa ko'rsatuv mavzusi rossiya biz bilan bir davlat qurishdan qo'rqadimi u qanaqa qo'rqinchli savoli rossiya biz bilan bir davlat qurishdan qo'rqadimi uni qanday tushunish kerak hozir bu savolni men bu muxlisni umuman ma'lumot qilmoqchi emasman o'zi qaysi jihatdan yondashish mana yuz yil qo'rqmadiku bir yuz ellik yil bitta davlat bo'ldiku biz bilan qanaqasiga qo'rqishi mumkin biz qo'rqishimiz kerak bitta davlat bo'lishdan qo'rqinchli o gorbachev chernenkoni merosxori emas undan keyin tayinlangan odam shunday desak to'g'ri bo'ladi chernenko gorbachevga qarshi bo'lgan chernenko eski gvardiyani eski gvardiya albatta lekin sovet ittifoqida sovet ittifoqida sovet xalqiga eng kam ziyon yetkazgan <imitation> insonlardan biri bu chernenko hurmatli muxlislar buni tan olish kerak chunki u ulgurmadi u juda tez vafot etdi ham chunki sakson sakson uchinchi yil sakson to'rt sakson to'rt tayinlangan bo'lsa sakson besh u ham ketib kimdir turibdidkimdir boya yozibdi nekro sssrmi deb yozib qo'yibdi o'sha davrni nekro muhit deb uch to'rt yil juda h bo'lgandida esimda o'zi o'lim to'g'risida gapirganda kulish g'alai kulish g'alati lekin shu saksoninchi yillardan boshlab mana shu brejnev ketdida boshlandi yo'q suslov birinchimidi suslov boshlandi keyin brejnev andro yeah, undan tashqari ta yana bir qancha svigun yana mashina ya'ni bizga am i biz endi tanigan kattalardan bu o'sha suslov brejnev rashidov andropov chernenko mm. uh, voy toza taziyalar davri bo'lgan ha shunday <laughs> sulton abdulhamidxon ikki haqida kurs o'qilmayotgani uchun muxlislaringiz sizdan xafa yeah, ekan xty qilamz a <gulurga> nekro imperiya man <gulga> nekro imperiya nekro imperiya qarang mana so'nggi savol bilan yakunlaymiz ya'ni zo'r notada deydiku zo'r nuqtada hop kelajakda markaziy osiyo birlashishiga ishonasizmi alohida alohida javob bering va bir biringizga ta'sir qilmasin aytadiku haligi javobingiz bir biringizga ta'sir ya'ni ham, m ham, hamdardlik bo'lmasin deylik to'g'ri <gulga> endi men bashorat qilolmayman lekin menimcha birlashadi baribir qachonlardir konfederatsiya bo'ladi baribir xuddi o'sha yevro ittifoqqa o'xshagan men ham shunday fikrdaman lekin bu judayam qiyi o'tkir kechadi ya'ni temirni bir biriga ulash uchun o'sha ulanadigan joyi erishish kerakda bu boshqa iloji yo'q chunki yevropa ham bunday sifatli ko'mir ustida birlashganda bular ya'nir ittifoq ko'mir ittifoqini ustida birlashgan va bu degani ya'ni atrofdan urush bilan bog'liq jiddiy tahdid bo'ladis ya'ni boyagi etagini ko'tarib birlashadida bu bu, diktatorlar bilan nimalar birlashmaydi bo'lmasa maza qilib yashayotgan bo'lsa o'zi men aytgan bo'lardim savol masalan birlashadimi qachondir desa birlashishi shart s ya'ni bu bu davr talabi albatta bu bu birlashishi shart ya'ni boshqa yo'l yo'q ijtimoiy zarurat tug'ilishi kerak bo'lmasa birlashmaydida keyin yana bir narsa hurmatli muxlislar birlashish deganda darrov anaqaga o'tib ketish kerak emas mustaqil o'zbekiston davlati bo'lmaydi mustaqil qozog'iston unday emas siz tasavvur qiling yevro ittifoqini shundoq ko'zingizni oldiga keltiring to'g'ri hozir yevro ittifoqining qilayotgan nomaqbul ishlarini ko'rib turibmiz bu ularning o'sha agressiyasi ularning zulmga yordam berishi tajovuza va bularni olib tashlang lekin ular o'zini ichida yevro ittifoq hududida shunday bir sharoitni yaratdi ular u yerda mustaqil germaniya mustaqil fransiya mustaqil italiya va boshqa kuchli mustaqil avstriya kabi mamlakatlar bor lekin ular bir butun yevro ittifoq endi hmm. ularning tiliyu dili boshqa bizda esa markaziy osiyoda unday deb bo'lmaydi hattoki boshqa til oilasiga kiradigan tojik qardoshlarimiz bilan biz umuman ikki tilda so'zlashuvchi bir millat deb hisoblaymiz o'zimizni mana shu darajada endi birlashish aslida bizga osonroq salomat bo'linglar rahmat rahmat